agar bu podkast mana shu soni qachondir yuz mingdan ortiq ko'rilsa yuz dollar berasizlar sizlar bormagansizlar yo' q bizlar kimmiz кстати да tanishib olaylik manda хейт минимальный manda хейт минимальный bilmayman nimaga balki o'chirayotganim uchundir bilmayman to'rt yuz mingta xeyter bo'lsa kerak o'zi xayrluhammedov shuncha odam borku instagramida qurbonboyshunaqa shunaqa mazmundak sizlar man bilan hozir bitta koalitsиyя yig'aman deb o'ylamanglar otabek aytgan gap uchun qodiriy javob berish kerakmi yo'qmi stendap maktabda как predmet o'tilishi kerak man eng yomon ko'radigan odamlarni toifasidanman bu bola sizni materiallaringizdai o'zbekiston h yaxshilanishni boshladimi shundan keyin может interpolda не foydali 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 saviyali saviali saviali ну да и насрать katta pul aylanadi u yoqda pul tikilgandan keyin u pul olinishi kerak bu просто uch kishi yig'lib подкастt qilish emasku man pitsani уверенны 'arib desam bo'ladi ana kaedan o'qiganmisiz ikkita gey haqida ozginagina просто ibihay ibihay bilan buxorocha bo'lib qolmaydi но to'qson foiz holatlarda bunaqa emas to'qson foiz holatlarda hazil изначально говно кстати pul berasizlarmi o'zi nima kommentda har safar bikkita uchta yozib yozibqo'yamiz kim chaqiringlar keingi podkastga mehmon sifatida desak keyin sizni yozib ketishadi tagida дальше yana komment bo'ladida bularni aqli yetmaydi bularniki daddala qilib aaydi twitterda ham yozganmiz jda qiziq javoblar bo'lgandi o' o'qib beraman ham degandim nima eng kulgilisi menimcha devil aka yozgandi bir kilo shakar bilan mir kanaliga podpiska bersanglar keladi degandi deyil ahmadi deyl ahmadiy man alohida pensiyaga chiqqanimdan keyin bir yil ajrataman deyil ahmadiyni hazillarini o'qib chiqish uchun ну chunki уже стареский maразм boshlangan bo'ladi и bu hazillar kulgili tuyulishi mumkindn ну manimcha deyil har doim zamonaviyroq bo'lganku bizada shuning uchun u oldinga yozyapti keyinchalik kulgili bo'ladi katta bo'lsang tushunasan keyin katora yozgandi podkastni oldini bir kunga kulgiktuol shou qilinglar deb bu juda yam zo'r xohlagan podkastni atmen qilib o'rniga kulgiktual shou yozganimiz yaxshi edi prosmoтр ham ko'proq bo'lardi не gap promor emas prosmotr haqida o'ylamaganmiz hech qachon просто og'aynilar yana bir yig'ilardik qiziq bo'lmagan такой bo'ladimi yo'qmi yo'q undan keyingi osh просто qiziq bo'lgan qana mana kimdir yutsa uni puli bor har doim man har doim xursand bo'lganman har doim xursand bo'lganman biza nimadir tashkillashtirsak buni ozim pulidan bo'lsa unga yo'q ну borgan ba'zi odamlar xafa ham bo'lb qoladi yutolmagan ekanmn да hayon qolib ketman серьезнй ton bilan kelib qo'lini stolga urib kulgi tashuvdi yutolmaim deb qaytb kelgandam sizlar bormagansizlar yo'q bizlar kimmiz кстати да tanishib olaylik yaxshi eslatdingiz да quvonch quvonch nodir nodir все отлично mirshakar <coughs> nima man aytmoqchi bo'lganimki u yoqda rostdan азарт bo'ladi rostdan azard bo'ladi и siz aytgan stoln urib xafa bo'lish bu nafaqat mehmonlarda o'zaro ham bo'ladi bizada chunki siz <coughs> o'yindasiz и o'yinda rostdan ham азарт bo'ladi siz kirishib ketasiz и rostdan oxirida xafa bo'lish oxirida super o'yin o'ynamayman deb yopishib olganlar действительно chunki sizga <coughs> mana u chempion ощущенияsi kerak gap pulda ham emas <coughs> ну shuncha odam yutib yutqizgan bo'lib chiqib ketishi g'alatiku ну masalan u achchiq qilgan narsasi ustimdan kulib tashlashyapti ну snokulkli kutib mana mani kutin kim aytyapti kim aytyapti endi o'zi ismini aytsa xafa bo'lsa kerak hozir azammi yo'q unda bilmadim u xafa bo'lishi kerak edi xafa bo'lish kerak edi emas mn просто sizlarni podkastinglarga kelganidan xabardorman shuning uchun so'radim ham u yoqqa ham bu yoqqa kelgan odamlardan kim bor degan ma'noda eslab unaqalar ko'p ла yana kim sdiaga о plov texnoplo да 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 он может быть ну да вот mana савол kim kulik ta shouga -e borganda xafa bo'lgan deb o'ylaysizlar an qo'lini urib ustimdan kulib tashlashdim hech narsa qilolmadim nozim chunki eng ko'p man kimga qanaqa tuyulsa ham eng ko'p o'zini adresiga xeyt oladigan odam umuman пrоjarka hazil oladigan odam bu nozim nozim aka mavjudligi uchun ham xeyt oladiku ida bu safar shunaqa deymiz mavjud boshlovchi hurmatli boshlovchi mavjud mavjud boshlovchi arshakar aka man bitta savol doim o'ylantiradida mana bu xeyt qilishadi mani man xafa bo'lish yo'q qiziqib ko'rayotganligim uchunda man juda qiziqib ko'raman хотя manga har xil gaplar aytishadi что bu oldindan rejalashtirilgan tuzilgan gaplashilgan deb siz bilan bo'lgan выпуск sizga oldindan aytilganmi yo'qmi xafa bo'lish yo'qda bilganmi bo'lyaptimi hozir ham xafa bo'lish yo'q yo'q kurs ochib marketing o'rgatyaptiku odamlarga menimcha kim abror aka bo'lishi mumkin abror o'rgatadigan narsalari ko'p rostdan ham abror aka o'rgatsa bo'ladigan narsalar endi bilmadim nimani o'rgatyapti chunki hozir birov uchun gapirish ham qiyin lekin haqiqatdan prodyuserlik bo'yicha boshqa narsa bo'yicha ancha narsa o'rgansa bo'ladi u odamdan Uh, bilmadim kurslari nima haqida lekin kurs sotayotgandan sizdan xabar topdim mani instagramda sponsor bo'lib chiqdida u bir yilmi ikki yil oldinhami ancha nima qilgandilar shekilli bu haqida gapirgandilar xabarim yo'q n <laughs> birdaniga shou qilva ko'rardim korai siz marketing orqali qancha pul topishingiz mumkin shunaqa gaplar bilan chiqib keldilarda rostdan ma sрacа o'ziniki da hozir qo'rqib ham qoldida odam borku odam yuzini qo'yib ovozi bilan ikkita chiqdi bittasi safar hoshimov bittasi a as shunaqa def zafar hoshimov video chiqqanda lekin oxiridagi fraza sotib qo'yganku unaa gap unaqa tugatilmaydi hech qachon дорогие мои ну bunaqa tugatilmaydi gap hozircha hozircha eplasha olmayapti lekin manimcha ikki uch oydan keyin уже qo'rqishni boshlasak kerak chunki н o'zbekiston d ham shart emasda да o'zbekistonda просто aldab yozib olsa ham bo'ladi yo kecha anavi xabar chiqdiku bek chiqqan islom ibrohimni nimasini besh yuz ming olib уже kanaag мошенник ekana hech kim kutmagandi yo'q umuman hech <laughs> kim kutmagandi hech kim o'ylaganim o'ylaganijo qo'shnilarga salom berardi bir aqlli bola edi ko'rganlariga salom beradi qo'li ko'kidaqo'li ko'ksida kostyum shunda ichmaydi chekmaydi bozorga chiqib bozor iqisiyotini o'rganadi да noldan ko'tarilgan bola qarang bilib bo'lmaydida odam bolasi ichida bo'larekanda twitterda ham man oxirgi uch kunda kamida ikkita post o'qidimda moshennikka aldanib qoldim nima yig'ib deb ну ular aldayapti deb o'ylamaymanu no, н no, aldanib qolganligi faktorini o'zida odamlar <laughs> nimagadir ishonib ketaveradi masalan ikki uch yilmi undan ham oldinroq bo'larediku afrikada sani tog'ang amaking bor di sulanga ham ishonganlar chiqqanda xafa xafa bo'lish yo'q haqida savol berguvdingiz sizlar bilan gaplashish juda ham oson ekan просто xohlagan tomonga olib keti o'i n xafa bo'lish yo'q man o'zim qatnashgan soni haqida aytishim mumkin man xabarim bo'lganmi ssenariydan man birgalashib yozganman ебать серьезно да hazillashmang у серьезно birgalashib yozganman ssenariyni это shou bu shou boshqalar bilan qanaqa man bilmadim ну man o'zimnikini birgalashib yozganman bittasini ikki marta chiqqanman да bittasini qo'shilishib yozganman mayli nodir eiden kirib olsin ungacha endi savol bor edi shu tayyorlanish jarayonida bir marta artur chapanyanni telegram kanalida har xil postlar yozib turadi shu bitta posti seriya postlari edi ular qiziqtirgandi ya'ni hozirgi stendapkomiklar rossiyadagi degan hayoti nima deydi o'zini tirikchiligi reklama asosiga qurilishi kerak emas an ya'ni stendaper materialni sotishi kerak yuzini fikrini o'zini prinsiplarini emas degan keyin u qo'pol qilib aytganda va fohushaga o'xshahganda menта o'qiyapmand g'alati gapda ko'rin o'zi stendaper shu gapni yana aytyaptida ya'ni u masalan striming frmga chiqsa to'g'ri или shousini sotsa to'g'ri lekin chiqib turib там har ikkita videosida yoki instagram sahifasida prosta nimanidir reklama qilishi uni типа fohishaga tenglashtirib qo'yadi mm -hmm. fikr bu uh, kimnidir shaxsiy fikri uni prinsiplari asosiga qurilgan fikr va buni to'g'ri yo noto'g'ri deyishimiz mumkin emas chunki u odam shunaqa ko'ryapti va действительно u odam nimanidir reklama qilganini man ko'rmaganman bu u odamni prinsiplari va u shunaqa şey yashayapti uni ko'ziga misol uchun Uh, boshqa nimadir reklama qilib chiqayotgan nafaqat uh, stendap komiklar umuman mediyniy odamlar xuddi o'sha siz aytgandek ko'rinishi mumkin bu u odamni prinsiplari u odamni yashash tarzi и nimaga kerak biza buni hozir muhokama qilishimiz ham да u unaqa qaraydi bu narsaga man boshqacha qarayman это нормально boshlashimgaz sabab nima no, bor no, edi yumorni monetizatsiya qilish masalasida да но no, yumorni monetizatsiya qilish bu nепосредственно yumorni monetizatsiyasi ya'ni uh, siz reklama qo'yargansiz siz yumorni emas auditoriyangizni monetizatsiya qilyapsiz yumorni o'zini konsert gastro streaming platformalar да yumor o'zi uchun pul to'lanib ko'rganda yumor monetizatsiyasi bo'ladi пока yumor tekinga ko'ryapsizda ichida reklamadan man pul qilyapmanmi man ma auditoriyani monetizatsiya qilyapman bu judayam nozik chegaras kontent temasidan kelib chiqib emas o'zi прини auditoriya nuqtai nazaridan qarash kerak demoqchisizda umuman nima kontent bo'layotganligidan qat'iy nazar нет unaqa demoqchi emasman man nima demoqchi bo'lsam o'shani aytdim kerak emas jurnalist kerak emas qilish mне mana ikki xil monetizatsiya bor yumor monetizatsiyasi bu qanaqa siz ssenariy yozib sotishingiz mumkin bu yюмор творчество monetizatsiyasi mm -hmm. birinchidan ikkinchidan siz uh, konsertingizga odamlar pul to'lab kelyapti bu непосредственно sizni творчествоngizni monetizatsiyasi uh, siz konsert chiqardingiz qanaqadir streaming platformada odamlar pul to'lab ko'ryapti bu narsani bu o'shani monetizatsiyasi

раз ikki million yoki bir million odam ko'ryaptimi qaysidir universitet yoki qaysidir uh, tashkilot boshqa brend заинтересован buyoqa reкламироваться qilishga и разумеется auдиториyя конце конц o'zi tanlaydi u narsani unga bu kerakmi yo'qmi раз bu shunaqa uh, yozilmagan kelishuv auditoriya bilan хорошо sizlar tekinga ko'rasizlar но no men ham tekinga ishlamasligim kerak buning uchun получается no, sizlar tekinga ko'ryapsizlar mana sizlarga reklama mm. man tekinga ishlamasligim uchun mana reklamadan manga pul и получается chunki agar bu yoqda monetizatsiya hech qanaqasiga bo'lmasa ну o'ladi творчество по любому o'ladi chunki ну sizni talantingiz oshqozonni gastritdan asrab qololmaydida iloji yo'q baribir nimadir qilish kerak shuning uchun раз Uh, auditoriya hali to'lashga tayyoremasmi demak bu yoqdan boshqa yo'lini topib monetizatsiya qilib ijodni davom ettishga to'g'ri keladi qachondir auditoriya monetizatsiyaga kiradi hali auditoriyani o'zi emas непосредственно творчество odamlar sotib olib ko'rishni boshlaydi qachondir baribir ну no, ungacha ungacha yashab qolish kerakku no. well, man yumor masalasida aynan qaysidir ma'ndagi qisman политический политический emasu umuman общественный политический deylik shunaqa yo'nalishdagi masala hazillaringiz ham borda sizda mm -hmm. e, и hozir ayta olamizmi biza bizada shunaqa darajada erkinlik borki что e, bu yanada o'sha yumor sohasi rivojlanishi mumkin degan ma'noda de. mm, bilmadim siz jurnalistsiz yo e, aynan yumoр nuqtai nazaridan e, bormi sizda no, kuchli siz ayta olamizmi deb savol boshlayapsiz toki olamizmi толки aytaayt нет oki ayta olamizmi yo ayta olasizmi degan savol bor ekan понятное дело qanaqadir savollar bor o'rtada ну siz ishonch bilan ayta olamizku deganingizdagina nimadir degan bo'lardikki bui muhokama qilsa bo'lardi masalan nimani tendensiyasi aytishadiku masalan million yoki dizayn boshqa jamoalarni qanaqadir hazillari e bachkana u bu deyishadi man masalan ko'ramanda hozir to'g'ri unchalik ham qanaqadir qiziq kulgili tuyulmagan bo'lsa ham ancha vaqt davomida man ko'rib kelganman kulganman hozir ham qiziq' bilan qarab qiziqib qarab kelaman lekin nimagadir uni типа shit bilishadi va faqat bachkanalik bilan nima qilishadi qanaqadir bir siyosat bilan bog'liq nimadir aytishsa birdan vov deyishadi н yumorda shunaqa kategoriyasi bormi kategoriya yo'q siyosat bilan bog'liq bo'lgani uchungina emas u narsa sizni aytayotgan uh, narsangiz bu kontentni ko'rish jarayonida bir nechta faktorlardan keyin hosil qilingan xulosa bo'ladida ya'ni siz o'ziz tushunmaysiz nima uchun bu narsa sizga yoqayotganini uh, siz o'ylaysiz oh, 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 uh uh degan ikkita joyi keldida u shu uchun manga yoqdi deb o'ylaysiz на самом деле siz удовоolayotgan bo'lasiz rohatlanayotgan bo'lasiz boshqa hazillarni formulirovkasidan u hazil qanaqa yozilganidan цеloм konsertda qanaqa aytilayotgani qanaqa aytilayotgandan ko'tarilayotgan mavzulardan a esda qoladi ikkita uchta колкий moment именно mm -hmm. ikkita uchta piklari esingizda qoladi и siz o'ylaysiz o'shalarni deb manga yoqyapti deb на самом деле не так на самом деле sizga eng zo'r uh, stekni ham расво garnir bilan bersin yeyolmaysiz uni foydasi yo'q то есть garner juda ham muhim atrofdagi narsalar ham и вот o'sha hisobidangina sizga yoqqan bo'ladi api vkus qoldiradi sizda aynan o'sha pik momentlari siz o'ylaysiz o'shani deb o'sha siyosat haqidagi hazillar deb yoki qanaqadir ijtimoiy mavzudagi hazillar deb bu odam manga yoqyapti deb o'ylaysiz 'shunda hazillar qiladi deb да на самом деле на самом деле bu ham да lekin sizni xulosangizni asosida u yotmayapti umuman olganda kontent yotibdi и siz qanaqadir bu narsada иксклюзивность his qilasiz nima uchun chunki bu sizga nima kerakligini bilib olasizda sizga nima kerakligini bilib sizga hazil qilinmayapti ya'ni qanaqa mm -hmm. siz baribir kulishingiz mumkin mana shu temaga deb sizni изначально p mavzularga hazil qilinmayaptida наоборот siz buyog'ni ko'rgandan keyin a mana bu mavzular ham manga qiziq ekanku deyshingiz uchun то есть bu teskari tomondan kelinyapti bu qiyinroq qanaqa eshitilmasin man рискованныйrq hamda да да д конечно рискованныйро siz o'ylaysiz mana bu mazu mavzu hammaga qiziq va получается bu sizni больной fantaziyangizdagi mavzu hech kimga qiziq emas как ham bo'ladi ну mana hech kim hech kim fast foodga ovqati mazali bo'lgani uchun bormaydiku mazza qilgigiz kelsa restoranga borasiz qorningiz ochligidan qayergadir tezroq ovqatlan olishi ia а да да tez tez e tez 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 bo'ladigan narsa ну вот fast food и qanaqadir авторский restoran avtorskiy restoranda qimmat bo'lishi mumkin avtorsкий restoran fast foodeki kengaya olmasligi mumkin fastfooddaki ko'p pul topmasligi mumkin все такое lekin при этом siz u yoqqa просто yugurib kirmaysizda vaqt ajratib alohida o'sha yoqqa bir bormaymizmi degan narsa bilan это нормально bu mass market yoki mana bunisi вот manimcha million dizayn o'zlari ham bu narsani yaxshi tushunishsa kerak chunki вот mass marketga ishlaydigan odamlar ну masalan million hozir ko'paygan masalan million dizayner tanqid qilishadi ko'rmasligini aytib man intеллегентыkormas deydida anaqa keyin chdi ko'radida o'sha odam ну masalan одно и тоже emaс chdagi shou o'sha o'sha hazillari stilni qarasangiz ну типа на хуй на и все yo'q одно и тоже emas tushuntiraman nimaga chbdda bo'layotgan narsalar bu odamlar o'sha obrazda boshqa joyda ham ya'ni shirbakov qanchalik tupoy bo'lsa chbdda o'zini standaplarida ham shunaqa odam yoki uh, tambi qanaqa zo'r hazil qiladigan bo'lsa u yoqda o'zini boshqa shoularida ham o'sha tanbi o'sha tanbi shunaqa ketadi rolni davomi demoqchisiz ну типа нет true ular вот qanaqa o'zi o'shanaqa tutyapti o'zini ha наоборот да buyoqda ko'rsangiz ну nuh... qaysi asrda yashayapmiz siz kelib mana bu sahna ko'rinishi и bir narsa bir narsa kvndn liganda bilan man sizga намек beryapman ya'ni kulsanla yaxshi bo'lardi hozir kuladigan joyi hozir kuladigan joyi вот это вот все и o'shaning uchun qo'shiq qo'yib turibsiz pереход ну да типа sizlar bilmasanglar man qo'shiq qo'yib beraman qayerda kulishinglar kerak вот agar shunda ham tushunmasanglar mana qaranglar odamlar kulyapti mana qanaqa kulish kerak bunga то вот это вот все sh o'shaning uchun qolgan narsa emas bu yoqda ya'ni nafaqat hazilni o'zi то как это сделано qanaqa уpakovkada bu berilyapti qanaqa ko'rinishda bu narsa berilyaptinodirida yozdi nima haqidanhaqda davlat xaridlari haqida yozadi g'azna degan kanalim bor оц bir kun manimcha teskarisidan boshlanadi bu suhbat fazna degan kanal san yo o'zi почти bo'lgan unaqa suhbatim н hozircha davom ettirib turabman почти не считается когбудет уже все deydi kanalim bor demaysan ua почти не считается yaqinda my borib kelgandim shu masalada myfive Da. u yozaaptiikae yozogan bo'sm kesamiz qobiljon aka bilan ko'rishga keladi ma haqida yozgandimda yoshlar agentligi ну ishga ham shunaqa kirgan ferusxon haqida yozgankey удобно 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 да кстати markaziy studiyaga ssenariy yozib bering deyish да judayam udobno, udobno, udobno. udobno. Da, kisat, nima deydi следующий daliyevда bo'ldi ketamiz нет man men ko'raman pоdkastni agar shu joyi bo'lmasa bilinglar вообще kelishga arzimaydi buуо qanchalik bizadan ochiqlik talab qilishga haqqi bor odamlarni оkей так so'ramoqchi bo'lgan narsam bu hozirgi deylik auditoriyani hozirgi o'zbek mana joy bor o'tirib olsang bo'ladi uzr hozirgi o'zbek auditoriyasini hazil umuman yumorni tushunish darajasini qanaqa baholaysiz что значит hozirgi o'zbek auditoriyasini auditoriya auditoriya kim auditoriya odamlar odamlar mm har -hmm. xil

bu hech narsani bildirmaydi balki mani xeyt qiladigan auditoriya mani вообsще kuzatmas воhе <laughs> bilmasam balki endi balki borligimdan xabari ham yo'qdir shuning hmm. no, uchun misol um, uchun условно kimdadir ikki million uh, auditoriya bo'ladigan bo'lsa si, ikki million pодписчик bo'ladi понятное дело ichida qanaqadir xeyterlar ham bo'ladi manda qancha bir yuz oltmish ming instagramda ну no, аналогично kam demak heyterlar no, de ham ну to'rt yuz mingta xeyter bo'lsa kerak o'zi xayrl uhamet shuncha odam borku kn e, instagramida mani xeyterlarimni xayrullo hamidov o'sha ai nimada chiqavdiku xayrulloh hamidov instagramda boib hazil qilgani shu bilan balki og'ir olishgandirui да agar shu narsani og'ir oladigan bo'lishsa qanaqa qilib ular xayrullo akani hazillarini tushunib yurishibdi masalan aytaylik o'sha qanaqadir yumoristik nima konsertlar bersa pastida nimaga unaqa бачкаi qilasizlar xalqqa foydasi tegadigan ish qilsanglar bo'lmaydimi deb chiqishadiku odamlar да shunaqa odamlarni tendensiyasi qanchalik darajada ko'p yoki balki ular vообщe kamdir man shunchaki ikkita uchtasini ko'rib gapirayotgandirman shuni so'ramoqchi edim sizdan kontent kontentmayker qanday qilib xalqqa foydasi tegishi mumkin ти yюmorist materialni chiqarib aytyapti xalqqa foydasini tegishi talab qilish masalan siz просто material ay bo'ldi qilishimiz kerak manimcha bir birimizdan xalqqa foyda tegish talab qilishni простa zararimiz tegmasin и все manimcha ну hamma tushunib turibdiku bu narsani mana divanda o'tirib yozayotgan odam ham xalqqa foydali nimadir qilsang bo'lmaydimi хорошо давай kel birgalikda qilamiz <laughs> давай вот birinchi bo'lib turib divanni ustidagi mana bu nakitkasini to'g'irlab olaylik birinchi shundan boshlaylik keyin turamizda xonamizni pылеsos qilib olamiz man javob beraman xonani yig'ishtirgan уровеньda charchab qoladida все boshqa роблемbugungi yetarli qilgan ishlarim да ну bilmayman nima uchun bor bu narsa o'shunaqa kasta odamlar bor o'zi manimcha aynan nima qidiradi bu narsadan qanaqa desam to'qson to'qqiz foiz qilingan ishga qaramaydida bir <laughs> foiz qilinmaganiga bo'ldi yomon tanqid hammasi bitta bo'ladi а bu xuddi dadang bilan mshina haydashni o'rganayotgandekda san o'n kilometr to'g'ri haydab kelsang ham bir marta noto'g'ri коrсть ko'rsang deb kaltak yeysand bo'ldi boshqa moshina olmaysan o'shasla yuradi doimh uchun ну bu нормальный ikki uch marta yiqilib keyin velik haydaydi odam как проблемасi yo'q u narsani shuning uchun не e'tibor berish kerak emas manimcha ну ba'zan bo'ladi manda bo'ladi xeyt qanaqa прям конструктивно прям tushuntirib yozadigan bo'ladi я не считаю buni даже хeyt deb ham вот прям субъективное мнение qanaqadir kimdi qayerdan yig'gansiz bunaqa auditoriyani uyma uy yobitta agitatsiya qilib да materialim bor bir yora eshitib ko'ring yoqsa а надекват реакцsиya qilsa лят bolgan db boshqa u ogde на самом деле на самом деле не так на самом деле bu tarbiyalanib boriladi допустим agar man kelib manga xeyterlar mana bunaqa yozadi manga xeyterlar mana bunaqa yozadi deb o'tirsam и i... чисто signal bo'ladi значит bu yoqda ham xeyt yozsa bo'lar bo'larkan dean mani уже переживать qilyapman man bular nuqtai nazardan не demak bu yodham man hamma joyda aytaman mani kanalimda xeyt yo'q bizlanikilarni e ham такой дандействительно xeyt yo'q и уже хeйт yo'q hech qanaqa qachondir bo'lgan no bizanikilar unaqa emas bizanikilar rostdan agar fikri bo'lsa chiroyli qilib yozadi и <laughs> rostdan <laughs> <laughs> chiroyli qilib yozadi hozir hozir такой chiqqandan keyin bir murshakka shunaqa kommentga kirsak bosyotganmida odamlar ha д agar hozir man bugundan boshlab bizada qanaqadir heyt paydo bo'lsa bilamanki mana bu ikkita odam sizlardan kelgan <laughs> bizanikilar lekin rostdan ham bosib yuborishi mumkin oshunaqa narsani да bir marta ashib xato qilib qo'yganmiz bitta odam kanalni rasvo qilib kelishgan nima degani rasvo qilib kelishgan вот nima degani kommentariyalarini umuman komment yozish funksiyasini o'chirib qo'ygan biza priкоl qilganmiz yozgan narsasini ustidanda i maga linka ham berib ketib qolganmizda nimadan kelib chiqib gapirayotganligimizni hozir sinab ko'ramiz auditoriyalarni kuchini давай xushnudbekka o'tamizda bitta nimahami o'quv markazi reklamasini ko'rib qolgandik kanalga qo'ydik yozdik bizank bu safar link qo'ymadikda o'zlari topishdida <işte de. laughs> borib qarg'ab uh, so'kib nima qilib kelishdi keyin anavi postdan o'thdi enichakeyin o'sha bila smm ham ishdan haydalib ketdi biz o'ylanib qoldik u qanaqadir e, diniy e... prizma orqali yozilgan nima edida juda juda bizni o'quv markaz yangi yilni nishonlamaydi qurboboga qarshi shunaqa shunaqa mazmundagi ida bizar kulgandik uni gapini ustidanda keyin bizdankilar o'tgandi u yerga врод ingliz tilidan dars bermanglarunaqa hazil qilibyy o'quv markazida hamma fandan beradi nima it hammasi bor lekin yangi yil man oxirgi maza qilib esimda qolgan suhbat mandan so'rashdi man judayam yomon ko'raman shaxsiy chegaraga o'tib so'raydigan odamlarni g'irt begona odam mandan so'rayapti bushadr aka siz yangi yil nishonlaysizmi dedi man nimadir tashvish bilan yurgundim yangi yil tashvishi bilan yangi yil nishonlaysizmi dedi men aytdim ha man nishonlamayman qachon tug'ilgansiz sentyabrda uydagilaringiz nishonlashgan ekanku ну вот uydagilar nishonlashgan bolasi nishonlamayapti ж вот и все h нет man nima demoqchi bo'lsam o'shani aytdim aniqlik kiriting нет nimaga kerak aniqlik ну vaqt o'tadi tushunasizlar конкретно bilaman matbuot anjumani qilsa mirshakal aka nodir bormaydi i lein sizdan zo'r amaldor chiqadi bori nimgavat vaqt o'tadi tushunasizlar mana самое жалкое это сидеть и объяснять шутки. Yeah. Yeah. Ну, с с гуманитарием с. Ну, бундес за Вот и все. Да там не так сложно, на самом деле. Просто Ну, наверное, шарт масидов. xullas shunaqa lekin rostdan ham shaxsiy savol berayotganlar bizanikilar mana shunaqa kelaveradi rostdan ham san unaqamisan sani nechi yoshsan ha yigirma nechidar ha uylanmaysanmi hali a yo'q nimaga hali nima yoshing o'tyaptiku bizani davrimizda mana bunaqa bo'lgan nechi yoshda man yigirma uch uylanmaysanmi yo'q и bu yoqda alam qiladigani man сразу sanacga o'tganim ham emas daje аsizga уже menimcha hech kim ukamni kelmay qolgana нет manga boshidan sansirab kamdan kam odam kelardi boshidan смысле ikki yoshimdan emas tug'ilganimizdan tug'ilganingizdan agan да там televizordan qayerdandir tanib kelgan odamlar kamdan kam sansirab kelishardi bilmayman nimaga опять таки типа tanib kelishganligi uchundir не misol uchun kelib murshakar yaxshimisiz tinchmisiz deb man bilan gaplashsa yonimdagi xuddi shunaqa boshqa komediy uz rezidentiga qaraba san qalaysan ukam deyishi mumkin birorta taksist tanlab gaplashmaganmisizbi gaplashgan конечнон ular mani agarda televizordan yoki qanaqadir medianist orqali tanigan bo'lsa yo'q sansrab gaplashmagan shu gap taniganda bo'lganda gap sizni o'zigiz yo'qто не только bunda chunki uh, man ko'ramanku birga boramiz boshqa hamkasblar bilan там keladia o assalomu alaykum qalay deb bitta rasmga tushaoli вот такого подхода ко мне не было не только sansra bunaqa pодход manga ham bo'lmagan чтобыtt rasmga не вот аккуратно могут попросить rasmga tushsak bo'ladimi вот так да а так чтобы потне такой редко to'yda bo'lmasa ну shaxsiy savollara astaida soat ikkida oishadi sizlari podkastga одам чақирса пул берасизлами деди а кстати пул pul berasizlarmiда beramizmi ну сўраш керак нет давайте так agar bu podkastni mana shu soni qachondir yuz mingdan ortiq ko'rilsa yuz dollar berasizlar bo'ldibir milliongacha o'ynaymiz bir milliongacha да bir no, million ko'rilsa ming dollar berasizlar ah, bol, bol. ah, ha bo'ldi bo'ldi uundan uyog'i tug'ilgan kuninglarga bo'ldi bo'ldi lekin ko'rinmaydi deb o'ylayman <laughs> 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 no, ну sizlar auditoriyalarga ishonmayapsizlar man sizlarni auditoriyaga ko'proq ishonaman buyo'да lekin Ну, qanaqa plyusка man чисто plyusi o yuz dollar haqida pul ketadi keyingi soni yana uch mingta ko'rilaversin unga ishim yo'q faqat shufatbo'i hech qaysi foov qimayd просто sa bo'ldi agar shu soni yuz ming marta ko'rilsa quvonch ikkalasi yuz dollarni qanaqa ishlayotganini videosini qo'yadi yaqinda nimani sahna nimasi podkasti bor ekan podkast emas youtubeda ko'rdimda aka ham chiqqan ekanlar oltin g'ildirak oltin g'ildirak deb yozilgan ekan н sahna bu joy ha joy mehmonni qanchalik yaxshi o'rgan да вот и shunda вот ko'rib o'tirdimda keyin bitta joyini где то ikki uch marta qayta qayta qaytardimda chunki bu yerda там ko'zoynak shunaqa hazillar ketayotgandida keyin orada aytdilarki e, mana o'sha e, vaqti adashmasam nimani beruniydi li e, beruniyni aytdingiz manimcha o'sha vaqti u e, raqamlarni o'rgangan do'pni kiyib yursa yuraverardi raqam kerak edi raqam do'pi shunaqa hazil ketayotganda shu narsani aytdilarda yana qayta qayta ko'rib chiqdimda aytmoqchi e, bo'lganim e, takoy o'ylantirib qo'ydida ora orada hazillarga таkой nima qilib ketib qolasiza man bu fikringizga umuman qo'shilmayman bu kontekstdan yulib olingan bu sizni fikringiz man siz eshitganingizga emas o'zim gapirganimga javob berishga tayyormany yo siz u yerda ikkinchi marta qaytardingiz bu narsani man tushndim man qaytarmadim siz qaytardingiz yay na tasdiqlay oladi na rad eta oladi man qaytarganim yo'q bu narsani <laughs> man просто gapirdim в aytamanki bir shakaradan zo'r amaldor chiqadi <coughs> lekin bo judayam ko'p narsaga <laughs> bog'liq sizni o'sha paytdagi psixologik holatingizga mm. bog'liq siz nimada kontekstga bog'liq sizni miyangizdagi kontekstga bog'liq siz u kadrdagi kontekstga bog'liq mm. e, и вообще ko'p narsaga bog'liq bu narsa balki um, um, man o'zi umuman bolaligimda manga do'ppo oli berismagani uchun bolalikdagi travmam bordir psixologik juda ehtiyotkor ekansiza на самом деле на самом деле man eslolmayman qaysi blok haqida gap ketayotganini chunki u ko'rsatuv yozilganiga ancha yozda yozilgan adashmasam yoki sentyabr boshidami shuning uchun aniq esimda yo'q esimda bo'lsa бэтом mana bu pastdagilar bilan kelishib mana bunga чeхоl закаz qilmaysizlarmi я не хочу их рекламировать это не очень хороший кофе нчь не очень хороший кофе согласен bizar забюить qilib qo'yamiz agar ko'rinib qolsa b а mn joyini yopib qo'yinglar uncha yaxshi kofe emas ekan gulikham qlarga kulik ketyotgan gulikс просто просто клякцияustnik e bu yog'da br <laughs> yaponskiyd yo'q давайте yaponskiy bo'ladigan bo'lsa kichkina chizilgan sigir <laughs> kelib sut sepib ketsin anu nodira yangatta boshlagan mavzuga masalan oldin menimcha masalan lюбой kontentgali materialga umuman yumorga chegaralash siyosiyni o'zidak ko'rinardida lekin bu aqshda yevropada boshlandi ijtimoiy i̇şte va boshqa umuman deydi deyi chegarlar hm qo'yilishni boshladi mana bu haqida hazil qilma offensiv deyishni <laughs> boshlashdi bizda ham paydo bo'lyan <laughs> miz ham qo'yamiz keyin bizga bo'xslashadi sanlar yig'layotgan bolalar kimdirlar burdini ustiga tushgan balodan ustidan ham kulasanmi degan gaplar bo'lyapti to'g'risi hamda ну sislar man bilan hozir bitta kоlitsiya yig'aman deb o'ylamanglar не на самом деле да вот bu aslida masalan bitta sear tushuntirganda andru s masalan men buni material uchun gapiaman deydida masalan sahnada tushganimdan keyin kelib turib rostdan shunaqa o'ylaysanmi deb so'rasam men yo'q deyman dedi ya'ni masalan nimadir haqida hazil aytish bilan o'sha ishni qilishni farqi bordi lekin biz ham o'sha memni qilsak lekin biz masalan qaysiir kimni hurmat qilmasligimizni yoki qaysidir qatlamni yomon ko'rishimizni bildirmaydi u прoсta mem lekin уже chegaralar ko'payib ketmayaptmi maslan material etay buni aytmasam bo'ladie tushundim sizni da ishni aytish bilan uni qilishni katta farqi bor man sizni o'ldiraman bilan man sizni o'ldirganimni ancha farqi borda как бы ну потому что men sizni o'ldiraman deyishim statya emas agar rostdan ugroza bo'lmasa qo'lingizda pichoq turmasa дa qo'limda pichoq turmasa и siz ham sababini bilmayotgan bo'lsangiz да но по поводу того что sahnada aytgan gapim sahnada aytgan gapim men hayotda boshqacha bo'lishim mumkin deb чисто теоретически как будто бы ha как будто ha и chunki qodiriy otabek emas и просто obraz bo'lishimumkin yoki otabek aytgan gap uchun qodiriy javob berishi kerakmi yo'qmi ну javob bergan u javob bergan qayerdaligiga bog'liq да потому что mana tushuntiraman adabiyotda bu hali osonroq chunki adabiyotda personaj bor stendapda unaqa emas stendapda o'zing sahnada turibsan и sizdan chiqyapti да да bu qog'oz yo'q hech qanaqa носитель yo'q og'izdan quloqqa вот все и birinchi shaxsda bu judayam oson qabul qilinadi shaxsiy fikr deb тем более janr talabi bo'yicha как бы yozilmagan qoidasi bo'yicha bu tru bo'lishi kerak bu tru bo'lishi kerak и man sahnada aytgan gapimdan sahnadagi gapim shaxsiy fikrim boshqacha bo'lishi mumkin deb turib olishim haqqim bormi haqqim bor ha shunaqa qil olamanmi ha bu xuddi uh, reperlarda san bunaqa yashamaysan ku ну да это просто песня degandayda xuddi de, mm -hmm. o'sha narsa uh, bu bir tomondan boshqa tomondan siyosatdan ko'ra ijtimoiy chegaralarni ko'proq bo'lishi bu korkunş... kutiladi le... qo'rqinchliroq liragam... не qo'rqinchliroq ham qaysi bir qo'rqinchliroqligi haqida alohida gaplashsa bo'ladi bu uh, kutilgan tendensiya aslida chunki ijtimoiy qatlamlar har biri o'zini himoya qilib chiqadigan bo'lsa har bir ijtimoiy qatlam o'zini himoya qilib chiqadigan bo'lsa sizda ko'proq ограничения chem siyosatda tushunarli qanaqadir chegiralar siz bilmaysiz man sizni gapirsam sochi uzunlar xafa bo'lishi mumkin ну sizni gapirsam yoki yana boshqa bir xil diagnozlilar xafa bo'lishi mumkin man bilmayman asoat aniq bitta chegara qo'yib qo'yga ну да как ы siz bu yoqda bilmaysiz kimni qaysi tomondan ko'ngliga tegib qo'yasiz и har bittasi o'zinikini talab qiladi и borib borib siz shunaqa tor joylarda bo'lib qolasiz и вот ana shunaqa joyda bo'lib qolasiz oxirida и вот все какбы o'shaning uchun bu bir tarafdan boshqa tarafdan buyoqda har doim agarda siyosatdan siz hazil qiladigan bo'lsangiz sizni hazilingizni obyekti sizga javob bera oladigan darajada kuchli <coughs> javob bera oladigan emas sizdan ancha kuchli да yo'q bo'lib qoladigan darajangizda да siz yo'q bo'lib qolganingizni sezmaydigan darajada <coughs> <coughs> nimada ijtimoiyda unaqa emas ijtimoiyda как bудто sizni hazilingizni obyekti sizdan slabiyroq bo'lishi mumkin и sizni mashhurroq qilishi ham mumkin teskarisiga ham siz shunaqa mashhur bo'lasizda lekin hech narsa qila olmaysiz reklama kontraktlar yolib ketadi да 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 все в ну misol uchun siz sahnadan turib qaysidir qatlam haqida hazil qilayotgan bo'lsangiz u qatlamda sizni ustingizdan xuddi shunaqa hazil qilish uchun instrument yo'q sizga shunaqa ta'sir qilish uchun instrument yo'q и bu yoqda odamlarni ko'zida сразу a, agressor bilan жертва pozitsiyasi paydo bo'ladi va bu yerda siz agressiya bo'lib qolasiz ну естественно потому что sizda mikrofon bor edi и hamma mikrofonni yo'qlab birlashadida sizni yo'q qilib yuborishadi bo'di ataylab qilinadigan no trolling va bunaqa masalalar bu hammasi instrument bu hammasi да действительно uh, misol uchun amerikalik komiklar uh, oxirgi to'rt besh yildan beri kelib britaniyada stendap yozib ketishyapti konsertlarini потому что britaniyada qonunchilik bo'yicha ko'proq narsalar mumkin amerikaga amerikaga nisbatan именно в плане культуры отмены qaysidir социальный слойar boshqasi haqida har bitta социальный sloy aynan nimaku teng ko'rilib qonun doirasida netflixda mumkin britaniyada mumkin mungun, amerikada mumkin emas amerikanskiy komik keladi Br britaniyada yozadi netflixga qo'yadi i amerikadagilar o'tirib ko'radi a но qonun no, bo'yicha bu bo britaniyada bo'lgan man amerikada boshqa fikrdaman вот shunaqa ishlaydi <laughs> <laughs> hozir <laughs> <laughs> <laughs>. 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 bu aylanib o'tib д <consoles> re bitta bitta stendapni shunga ham bag'ishlab yborganhunaqa nom am qo'ydik s bo'lsa tanlanib qilinadigan g'azabmi jahl degan manoda qiladi ani eng ko'rsatgan narsasi an qo'shnisi bilan gaplashganini aytganda ishlar yaxshimi desa men o'z ishxonamda o'zimni eshitilgan sezyapman men xavfsiz joydaman desa deganda н biz uжеi bir u to' yuz sakson to'rtga o'xshaydida bu ana gaplarigiz ishlatadigan gaplarigizga ham to'siqlar qo'yiladi sal farq qiladi sal farq qiladi chunki bunda katta брат emasda bunda hamma kuzatyapti как будто бы н hmm. no, manimcha bu o'tib keladi o'tib ketadi bu ham chunki amerikada уже pikgacha yetib kelib уже sekin sifat paydo bo'lyapti yana qanchalik ko'p pikka chiqadigan bo'lsa undan keyin sifatda xuddi shuncha ko'payadi hazillar aynan oldin hazil qilib bo'lmaydigan temada ну no, instagram kirsangiz hozir ikki xil turda hoziba yo mam ma chiqsa yo rossizm haqida bo'ladi natsistik ruhda bo'ladi mm -hmm. y miz ruhda bo'ladi ular mm -hmm. shu bilan kurashib kelayotgandi ну no, вот pikka pik yaqinlashyapti har gitlerni maxsus audiosi bor instagramda qo'yibh nima deydi Template qili ishlasangiz bo'lar degan kirsangiz chiqib turadi серьезно да biza har xil ekanmiz instagramdan ну oshem bor bu narsa и bu yoqda shunchaki odam tushunishi kerak что agarda kimnidir nimasidir sizga yoqmayaptimi скорее всего siz uchun qilinmayapti bu ish и все sizmisol uchun sizlar ro'yxat bermayapsizlarku kimlar sizlarni ko'rishi kerak man kirib ko'ryapman и menga yoqmayapti indamay chiqib ketishing mumkin как бы да да qanaqadir butun jamiyatga qanaqadir zarar ko'rmasdan konspirologiya qilmasdan yahudiylar moliyalashtiryapti demasdan прoстa chiqib ketishing mumkin просто ну nimaga boshqa tomondan xohlasang yoz bu bu ham buham ochiqlik ну xuddi ровно также sizlarga yoqmayaptimi o'qimanglar sizlar ham yoki o'chirib tashlanglar manga o'xshabd да одни и те же правила в две o'chirib tashlasngizi komment qolmaydida umuman 3 ta komment turadi ne men o'chiraman deganimda честно bekitmayman mat bilan yozilgan komментариyйlarni o'chiraman aynan sizni adresizga не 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 в принципе mat bilan siz в принципе ma hqarshisiz agar матершинный qilib но maqtab комплиментарный yozilgan bo'lsa ham nimaga chunki bu yoqqa kirib o'qiydiganlar bor ertaga kimdir kirsa значит so'kinish mumkin ekan deb u ham so'kinishni boshlaydi и bu ketadi demoqchisiz auditoriyan yoki unaqa нет просто man xohlamayman manda nimadir o'qiyotgan odamlar matga натикатя qilishini faqat mandami mat yo'q boshqa man hozir o'zimda o'chirsam bu odam hech qaerdan mat eshitmaydimi yo'q конечно ehitadi ну вот я не хочу чтобы mani traицmda bo'lsa целевая аditoriyaizni qanaqa qilib ko'rasi unda в принципе hamma a man o'chiraman deganim получается ну значит no, o'shanchalik kam bu man o'chirishga ulguradigan darajada yo'q oyda yilda bitta прям ajralib turadi ajralib turadi o'zi целевая auditoriyaizd umuman yoshini qanaqa ko'rasiz ha man qanaqa ko'raman ularni bu yigirma yoshdan ну на самом деле birinchi o'rinda turadigani manda bu yigirma yetti o'ttiz besh yosh atrofida birinchi o'rinda turadigani o'n sakkizdan yigirma yetti yoshgacha ikkinchi o'rinda turadi и anavi bilan bir xil o'ttiz beshdan to qirq beshgacha bo'lgan bir xil ular man o'ylagandim man turishni xohlamayman deganingizda где то bir qir qirq plyuslar hmm. ham o'qiydi deb естественно ну ular uchun emas bu nima qilaman ular uchun ularni man nimadan asrayman qirq plyuslarni boshqaqadan eshitaman chiqsam вот nimadan asrayman qili pul ishlai просто masalan so'kinish bilan qanaqadir претензиyя bo'lsa bizada odatda yoshi kattalard не man претензиядdan qo'rqqanim uchun emas просто я хочу чтобы у меня было чисто т shunaq tmosfera bo'lishini xohlamaysiz kommentarzda да да я хочу чтобы было чисто man aytyapmanku man o'chirganim bilan u odamni quloqlarini man mandan asrab qololmayman и man o'zim so'kinib gapiramanmi ha so'kinaman но bu boshqa joyi o'shaning uchun я так отношусь к этому No, nurlan saborov bilan e, masalan yaqinda bo'lgan vaziyatlar borku uni karyerasini krizisi bo'ldi tamom bo'ldi deyishdiku shunda e, twitterda bittasi yozganedi rus segmentida e, kimdan siyosiy pozitsiya so'rasanglar ham yumoristdan siyosiy pozitsiya so'rashlaring bu g'irta ahmoqlik debdida вот e, и hozir e, ham qarayapman siz e, qanaqadir bir резкий nimadan o'zizda e, olyapsizda более объeктивный munosabat bildirishga harakat qilyapsiz siz ham shunaqa deb o'ylaysizmi ya'ni yumoristdan siyosiy pozitsiya so'rash bu ahmoqlik нет нет siz faktlar bilan жанглировать qilmang birinchidan yumoristdan birinchidan birinchidan hech qaysi odamdan siyosiy pozitiyani so'rash uni shaxsiy ishide да bu uni shaxsiy ishi ikkinchidan bor auditoriya bilan негласный договоренность <говор> ну типа man sizlarga biza bizani общий интерес birlashtiradi man qilayotgan ishim sizlarga -hmm. qiziq sizlar o'zinglarni qanaqa tutayotganinglar menga yoqyapti и вот негласный и o'sha poзиtцsiyadan sizni auditoriyangiz sizdan fikringizni kutadigan vaziyatga keladi hozir mana poznorni auditoriyasi urush masalasida yo qo'llab quvvatlagani yoki qo'llab quvvatlamagani yoki осуждать qilgani uchun xafa emas poznrdan позныр yo'qolib qolgani uchun xafa На мадар вот важный момент, аудитория просто ташапа, и ⁇ вот все. А как бы Ахшпетля mm Бригиды? -hmm. Вот в чем вопрос. А бы уже Шахси Харвито готов рисковать? Да. Не готов? Ну, тоже верно. nurlan saburov keysida manimcha asosiy xato bu auditoriyani uni konsertini buzib turib nimadirlar deyishi нет nurlan saburov keysida во первых во первых чисто odamgarchilik nuqtai nazaridan urush ketayotgan paytda manbuncha endi hali pikda то есть empaiя konsert qilish hammada empatiya pikda bo'lgan payt и o'sha paytda san konsert qilishing birinchidan ikkinchidan shu paytda konsert qilib turib mana unaqangi insidentlarga tayyor bo'lmaganing и hazil qilganing halit no, ну то есть mo, ты мог быть ты no, мог подготовиться vaqtni ko'ryapsan zamonni ko'ryapsan konsert berayotganingni ko'ryapsan и atrofda nima bo'lyapti ko'ryapsan ну no, хотя бы как минимум nimadir tayyorgarlik экстренный случай iloyim mm hech -hmm. qachon kerak bo'lmasin sanga bu sa. no, narsa ну nimadir экстренный случай ye ну no, ikkinchi parashet kerak как бы раз san mm -hmm. sakramoqchi bo'lyapsanmi и еще раз шунча tayyorgarlik қилмадингми yana sahnada hazillashishga harakat qilish да yai kimdir chiqqandan keyin u yerda да qon teмаsi и с другой стороны biza mana uch kishi komfortda o'tirib buni обсуждать qilyapmizda u yerda e да да u стрессовый ситуацияда то есть там я не то чтобы осуждат qilmayman нет я просто man bilmayman man o'zimni qanaqa tutgan bo'lardim o'ylab ko'rganmisiz ну man скорее всего отмен qilgan bo'lardim потому что man отмеn qildim ham manda rossiyada tur bo'lishi kerak edi и martni oxirida boshlanishi kerak edi вот fevraldan keyin man отмen qildirdim bu narsani к o'tgan yili ну ikki yil oldin ikki yilmi ужеi bir yarim yil oldin o'ti bir yarim yil bir yarim yil oldin sizda o'zi umuman bunaqa emas

hikler bo'lgan manga chiqishga bermadi man получается chiqdimda o'n besh minut o'sha qiz bilan gaplashib chiqib ketdim sahnadan man выступленияni aytmadim nima nima deb nima bo'ldi просто просто mast qiz да da da и bo'ladi ba'zan shunaqa mast qiz shunaqa shunaqaavvur qili alkogollarga ham shunaqa ta'sir qilar i har bitta gap mana misol uchun man yaqinda operatsiya nimaga operatsiya bo'ldingiz игнорироватьэто не получится икак baland ovozda gapiradi chunki ну bu stend ap klub u yoqda kim mana bu ham hammaga eshitiladi специально shunaqa qilingan чтобы комфортно bo'lishi uchun и тесно judayam judayam tor joyda hamma o'tiradi hammaga eshitiladi hamma ko'ryapti kim aytayotganini и вот bu birinchi savol дальше ketdi ливо... har bitta frazadan keyin har bitta man uch marta harakat qildim materialga qaytishga bo'lmadi oxiri o'n besh minut siz unga tushuntirib o'tiribsiz таой не не е н не так но baribir sahnadasan и задача birinchi задача kuldirish и man o'n besh minutcha gaplashdimda qarasam ну зал нормальный kulib olishdi o'n besh minut man materialimni aytsam aytmasam no, mani задача m o'n besh minut kuldirish edi ha situatsiyani o'zida boygi dialogni o'zidan и man тем боле e man up klubni egasiman man unga qo'pollik ham qilolmayman u mani mehmonim mm u mani mehmonim man aytaman umid qilamanki sizni kayfiyatingiz juda ham a'lo mm -hmm. manda ham shunaqa bo'lishi mumkin edi ну no, mayli тоест <laughs> <laughs> san ikkita stulni barabar ushlashing <laughs> <laughs> kerak ikkita stulni baravar ushlab turish kerak bo'lmaydi

stendaperlar тренироваться qiladi o'zini bu narsaga hekler shu и bu narsa bilan ishlashni o'rganish kerak сто процентов har bitta stendap komikda bo'ladi har bitta stenap komikda o'zini oldindan yozilgan hazillari bo'ladi hiklerlar unaqacha оригинальный odamlar emas hiklerlar asosan to'rt xil fraza besh xil fraza bilan tashlanishi mumkin и u frazalarga oldindan nimadir hazillar yozib tayyorlanib yurish bu normal holat Hmm. bu normal holat и vaziyatga qarab qaysidir bitta hazilni bu xuddi improvizatsiyadek berilganda mm, oldindan yozilgan hazil bilan demak atmosferani kontrol qilsa bo'ladi ya'ni as, uh, qiyin tarafi nima mana siz mani выступленияmni соrvat qildingiz man stressda nimadir hazil qilsam zal siz tomonga o'tib ketib qolishi mumkin bu eng qo'rqinchlisi chunki man уже agressorman жертваhammau tomondadeb turis да boshqa tomondan man hazil qilsam zal man tomonga o'tishi mumkin da действительно bizani dam olishimizni buzyapti mana bu odam to'g'ri qildi bitta ikkitasini masalan shunaqa hazil bilan qaysidir mada deylik joyiga o'tqizib qo'ysangiz keyinchalik umuman zalda sizni qabul qilish не так раб yo'q yoq oho давай qani mana ham sinab ko'raman buni buni mani воще qarab turdi toda ozir mani ko'rasan ham baribir stendap не только hazil qilishi balki umuman odamlarni psixologiyasini ham qaysidir ma'onda tshnishi kerak да а iloji yo'q siz birinchidan baholaysiz u odam qay darajada siz hozir qanaqa darajada u bilan suhbat qurishingiz kerak ну грубо говоря bokal bo'shadi buni oldida bitta ikkita savol bilan aniqlab olishingiz kerak uni holati qanaqa oshanga orada necca bayo'qi да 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 hammasini kontrol qilib olasiz bu odam sizga foydalimi yo'q xafa qilaversa bo'ladimid unda hozir masalan stenup haqida aytgan edi qiziq fikrga o'zim tushib qolgandi twitterda bittasi yozgand ingliz tilida yozgandi stend up maktabda как predmет o'tilishi kerak да давайте u aytmoqchi bo'lyapti boshida menga kulgili tuyuldi keyin bir o'ylab yurdim endi hеrano ko'ib qolgan fikrini o'ynamagan odatim bor masalan nutq so'zlash ma menga ham kerak sezd tepa so'zini ko'p takrorlayman podkastni qayta nima qilish boshlayman типа mm, kamchilikni yopish uchun no. да yopish <laughs> <laughs> ну no, rostdan balki nutq oldin qarasa kinolarda o'rgatilgan nutq so'zlash retorika degan mas bo'lganku ularni mm -hmm. вроде qarasangiz hozir kulyapsizku ну no, agar kimdir balki уже ishlab chiqsa bilmadim man kulyapman boshqa narsadan bizani sistemada man o'ylamayman agar bunaqa o'zbekiston taqdirda ham ada целом o'zi man eng yomon ko'radigan odamlarni toifasidanman bu boa честно siz mn eng yomon ko'radigan odamlarn toifasidansiz yo'q ну no, грубо говоря manga bolam kelyaptida dada velik olib berig deyaptida san yiqilib tushasanman aytyapman yiqilib tushasan emas man aytyapmansan haydashni o'rgan keyin oliberaman suzishni o'rgan keyin bassen quramiz da suzishni o'rgan keyin suvga ke to'ldirib beraman basseynni no, ну no, haydaolmaydi ikul... san olib ber mm -hmm. san olib ber keyin u o'zini problemаsi yiqilib tushadimi haydashni o'rganadimi o'rganmaydimi u uni proблемаsi ya'ni uh, bu dars qo'yilmasa bu dars qo'yilmasa hech kim o'rganmaydi yaxshi fikrini yetkazib berishni to'g'rimi lekin qo'yilsa qo'yilsa no, mm -hmm. ham hech kim o'rganmasligi mumkin но bu yuz prоцent emas bu где то to'qson sakkon kimdir o'rganadi baribir demoqchimi kimdir хотя бы ощущение paydo bo'ladi что bu narsa kerak ekan odamga degan ham ona tili bor hamma ona tilini zo'r biladimi o'zbek tilini olib tashlayapmizk типа bo'lib yotibdi mana ona tili fan bilan nimmana to'garaklar misol uchun to'garaklar musiqa to'garagi boshqa to'garakе все такое da man borganmanmi yo'q qaysidir sinfdoshlarim borishganmi ha borishgan ya'ni majburiy bo'lmasa majburiy bo'lmasayu lekin imkoniyat bo'lsa qiziqib boradigan topiladi to'garak qilish да прam maktab programmasida прям dars sifatida man shuni aytyapman да dars sifatida bo'lsa deyapmanda m n не no, to'garak masalasida да no, dars sifatida bo'lsa bu sistemada man bilmadam qanaqa qilib kitob no, olib dars keldars qнену bizada maktabda jim o'tirishni o'rgatadi да qanaqa ka gapirish tari <laughs> да <laughs> qanaqa ka gapirish jim o'tirishni o'rgatadi maktabda <laughs> ну no, jim o'tirsang to'rting bor agar gapirsang yo ikki yil besh bo'lishi mumkin рискнешь да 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 nima deydi o'zini yaxshi tutganligi uchun deb man baholar qo'yib berishadi та o'zini yaxshi tutding nima xalaqit bermading xalaqit bermading по факту man maktabga bormasam besh olishim kerak ну uxlab qolish ham mumkin emas не не unchalik emas unchalik emas н sal qiyinchilik bo'lishi uchun не сteнаp emas на самом деле да stenдap stendap boshqa narsa все таки stendap bu просто sahnadan gapirish emas и bu alohida kasb bu kasbni maktabda o'rgatish qanchalik to'g'ri man bilmayman u lekin sahna o'zini auditoriya oldida qanaqa tutishni o'rgatish kerak yuz foiz bu narsani o'rgatish kerak chunki sizlarda ham bo'lgan bo'lsa kerak bunaqa sinfdoshlar fanni zo'r biladi uyga vazifani zo'r qiladi hammasini zo'r tayyorlaydida og'zaki narsadan juda yam qo'rqadi да hozir bizada uchraydigan narsa ham bo'ma bizada boshqa podkastlarda bo'ladiku har xil tashkilotlardan yoki vazirliklardan odamlar keladida aytadi mani deydi yordamchim yoki ya, kimdir gapirsin deydi a de, u odam mas'ulda siz bilan mana bunaqa o'tirganda zo'r gapiradida lekin mana bu uchta to'rtta odam oldida paydo bo'lib qolsa olmay qoladi aslida shunaqa faktlarni biladi shunaqa решения biladi qanaqadir muammolarda gapirib aytib bera olmaydida u narsalarnid и e, lekin bilimi bor odamda bu buning uchun sizlarga maslahatim отдеlный yana narsalar bor o'rgansa bo'ladigan навыкlar bu odam qanaqa gapirtirish <muchas> mumkin bu sizlarni qo'linglarda ham поdkastinglarda odam qanchalik ochilishi masalan ну элементарно eng oddiysidan boshlansa четко сформулированные вопросы и уместные паузы masalan hozirda endi ну вот nimaga gapirdingiz hozir joy bor edi gapirgani вот mana nimaga kerak то есть пауза напрягать qiladi pauza i mani hech narsa deyishga hech narsa demasligimni hech narsa gapirmasligimni bildirayotgan tashqi ko'rinishim siz gapirishingiz kerak degan narsa и siz bu pauzani buzasiz siz nimadir deysiz shu yerda man gapirishim kerak bu majbur emassiz lekin как будто бы ну elementar psixologik tyuklar bor ular juda judayam sodda вот mana siz savolga javob berdingizda дальше man ko'zingizga qarab turaveraman hech qanqa reaksiya hech qanaqa rksiyasiz ну типа я не удовлетворен дальше nimadir deysh bor bunaqa instrumentlar va ular joy четко сформулированный вопрос degani подразумевает четко сформулированног ответа hamma ham sizni gapingizni yarmidan tushunib a bo'ldi tushundim deb mavzingizni davom ettirib gaplashmaydi не заинтересован не такой человек хaraкtер boshqacha yana bir narsa yana bir narsa millionta sabab bor lekin aniq qilib so'ralgandan keyin to yetarli javob olmaguncha o'zingizni qanaqa tutishni o'rganib olsangiz agar ну siz aytgan odam ochiladi agar uni gapirmaslikka boshqa sabablari bo'lmasa qo'rquv yoki ну ko'p faktorlar ko'p faktorlar bu sir bo'lishi mumkin bu bo'lishi mumkin taqiqlangan bu bo'lishi mumkin u odamdan aytilmagani ma'qul официальный pozitsiyaga yoyilib ketishi mumkin judayam ko'p sabablari bor ulardan tashqari faqat o'zini gapirmasligi bilan bog'liq bo'lsa uni yechish unaqa proбlема emas manmana buni maktab programmasiga kiritsa bo'ladi не на самом деле bun o'rgansa bo'ladi youtubeda ham tiqilib yotibdi videolar bu narsa bu narsani o'rgatadigan to'karak qilib qo'shish manimcha да не только stendap ko'rinishida bo'lmasa ham umuman diktorlik ko'rinishida agar o'quv muassasalariga qo'shiladigan bo'lsa не diktorlik masanaqa nima deydi odamlardan qo'rqmaslik kurslari odamlardan qo'rqmaslik kurslari chunki bizlarni oldimizda to'rtta odam yig'ilgan bo'lsa скорее всего ishkal bo'lgandau tushunmadim nimani tushunmadin qayoqqa man bir o'zim qarshimda to'rtta odamm скорее всего bu ishkal qanaqadir 'shanig uchun не просто auditoriya bilan ishlashni o'rgatadigan bo'lishi kerak u narsa nimaga nimaga shu darajada qo'rqib qolganmiz nima deb o'ylaysiz qo'rqib qolmaganmiz chunki biz biza jim tursak to'g'ri olardik qo'rqib qolmaganmiz biz sistemani brелкнули типа tushundik gapirmasak bahomiz bo'q ba bolalikdan bir chekkada jim yursang san типа yaxshisan shu <laughs> narsa bo'lgan ota onangiz eng ko'p aytgan gap qaysi jim o'tir narsaga qo'lingni cho'zma oma и siz jahlingiz chiqadi kimdir jim o'tirmasa yoki narsani borib olishni boshlasa işte и siz yomonlashni işte boshlaysiz tarbiyasiz u bachkana chunki sizga mumkin emasda anaunga nimagadir mumkin mumkin <laughs> anunga nimagadir mumkin mana dasturxonda hamma narsa turibdida sizga olma deyishganda и kimdir olyapti siz aslida o'ziz ololmayotganingizdan xafasiz lekin sizga alam qiladigani nima uchun u odam olyapti и e, sizni ko'zingizda u tarbiyasiz да и hammaga u tarbiyasiz hozir podkastga chiqayotganinglar uchun necha pul olasiz bu podkastda да условно sizga har bitta soniga besh yuz dollar to'lashni boshlaymiz нормально устраивает да lekin sizga bir yarim ming beramiz устраивает вот такая ерунда чисто lekin siz aslida unga bir yarim mangga besh yuz berayotganligingiz tag ma'nosi bo'lishi mumkinda uni deylik kelib hiqqyoki boshqaр siz uni opta... size... siz o'ziniz o'ylayapsiz дальше дальше uni siz o'ziniz o'ylayapsiz demak shunga arzir demak u mandan nimaidir ortiqcha o'zimni olo'tyapman deb ну или наоборот ну bu прoсta o'yin прoсta o'yin sizga besh yuz sizda shu ham yo'q edi aslida shuhmda shu ham yo'q edi н man qancha olayotganim emas man bilan ishlayotganlar ham qancha olayotgani muhimda menga hunha agar sizga ikki yuz sizga ham ikki yuz bersam ikkalangarm ham xursandsizlar ну sizga besh yuz sizga ming уже o'ylanishni boshlaysiz 1000 man ham ming emas kerak emas pauzani buzishga o'rnida savol bersam yaqinda sizni progressiv yoshlar ro'yxatiga kirgizis yoshlar emas o'zbekistonliklar nima o a ro'yxatda kimlar bo'lgan bilasizlarmi ну общем man официальны nomini aytyapman 'si o'zbekistonliklar да progressiv o'zbekistonliklar ну man bundan juda ham minnatdorman mani hayotim tom ma'noda o'zgardi bundan keyin <laughs> o'zizni <laughs> boshqa materiallaringizdagi o'zbekiston ham yaxshilanishni boshladimi shundan keyin кстати mani de. materialimdagi o'zbekistonmi mani materialimdagi o'zbekiston hech qachon yomon bo'lmagan <laughs> <laughs> kimdir so'qqa qilyaptida deb kim, o'ylaysiz kimdir so'qqa qilyapti o yomonmi siz jamiyat qilgan jamiyat haqida ko'proq gapirgansiz umuman o'zbekiston haqida o'zbekiston yeah, bu pa gegrafik geografik joy haqida nimani gapirishm mumkin manga o'zbekiston tog'lar yoqmaydi yoqimsiz qanaqadir o't o'may 'siz' toshla to's xohlasang 't что это значит ну понятное дело bu jamiyat haqida odamlar haqida shuning uchun не вот res o'zbekistonlikkim tasavvur qilasiz ну qanaqa bilmayman mani tabriklashdimi ha telefon qilib odamlar tabriklashdimi mani ha tabriklashdi man xursand bo'ldimmi конечно xursand bo'ldim nima bilan tabriklashdi lekin oxirida so'rashdi

ma'no bir xil bo'lib ketgan hammasi shu progressiv ham shunaqa bo'lib ketsa kerak sizlar просто ko'rolmayapsizlar просто ko'rolmayapmiz yo sizlar kiradigan ro'yxatlar ham chiqadi hali bor men uchun chaqiril ro'yxatga kiritilgan postlarda qaysidir viloyatdan viloyatga o'tadigan postlarda chiqadi u может interpolda не u uchun motivatsiya u uchun motivatsiya qilib pul topishni o'rgatishimiz kerak odamlarga qadan buncha ambitsiya man ishonmay yuribman unaqa narsalarga ye omadingizni bersin interiterpol yaxshi ambitsiya zo'r ambitsiyalar zo'r ambitsiyalar gaplashib qoladigan'a saviya haqida gaplashib nimadir qilamiz kimdir saviyali deb yozadi kimdir saviyasiz deb yozadi keyin Instagram kiramiz kimdir mabu, foyda... biosga qarayman foydali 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 saviyali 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 keyin o'zimiznikilarga ham aytdimda masalan 'sha иа saviyali kontent qilaman deb gapiraveradigan odamlarga e вроде o'ylab ko'rsak biz anavi televideniya serial qo'yayotgan odamlar bilan qiymat teng narsa qilyapmiz uni ham просто odam tanlayapti mana buni ko'rang buni ko'rang endi u hayoti o'zgarib ketayotgani yo'q u boyib qolmayapti u kambag'allashib qolmayapti u aqlliroq ham bo'lib qolmadi просtо bitta faktni bilaylik bilmadi просто типа sen kontent yaratyapsan va buni foydali va zararli deyish u ham kimdir o'ldirish haqida gapirgani yo'qku нет на самом деле не так на самом деле действительно foydali bo'lishi mumkin как ba'zan odamga yolg'iz emasligini his qilish muhimroq mm -hmm. ya'ni sizlarni ko'ryaptimi ну manga o'xshaganlar bor ekan и xuddi shunaqa любой kontentda ham любой кентda ham misol uchun детский конtent bo'ladigan bo'lsa yosh bola ko'radi nimaga chunki yosh bolalar o'ynaydigan o'yinlarni o'ynayapti

и вот это вот это химя происходит o'shaning uchun ya'ni foydali bo'ladimi конечно foydali degani bu lekin foydali degani juda yam subyektiv narsa u odamga boshqa narsa foydali ana vu odamga ota narsa o'zi foydali ну chunki u odamga demak o'shanaqa o'sha narsaga zапрос bor huddi bachkana xuddi saviyali saviyasiz foydali bu hammasi juda ham subyektiv narsalar lekin bu qanaqadir nimaga aylanib qoldida klishe qanaqadir вот manda to'rtta yirlik bilan instagramga kiramanda так bu foydali deyman yopishtiraman o'ziga de o'tkazamanda bu bachkana ekan yopishtiraman muammo Yop. shundaki odamlar o'ziga foydali uh, odamlar emas okay uh, man ko'radigan oxirgi paytdagi kommentariy yoki munosabatdagi uh, bergan odamlar ko'proq o'ziga foydali zararligdan kelib chiqib gapirmaydida ular umuman jamiyat haqida gapirib boradi no, у да san jamiyatga foydali narsa qi san jamiyatga zararli narsa qilyapsan jamiyat uchun javob beriuboradi ko'pchilik undan tashqari o'sha foydaliikkita savol sizlarga nima lekin yozsa yozaversin sizlarga m biz qilayig kontentdan kelib chiqib nima qilsin maqtasinmi sizlarni yo'q ну вот запрос qayerdan paydo bo'lyapti в том что ular b аргументированны emas хорошо yozaversin иче kim sizga va'da bergan что auditoriyя аргументированный yozadi deb договоренность bormi qanaqadir тай bizlarga подписка qilsanglar faqat pisaну да вот yo'q u odam вот imkoniyati bor yozyapi mana sizni jahlingiz chiqaryapti uyigizdan chiqsangiz bitta qo'shningiz har kuni bitta joyga mashinasini qo'yadi вот jahliz chiqyapti shunda и че sizga buni zarari tegyaptimi har kuni bitta joyga qo'yayotganigini ну aytaylik да yo'q lekin man unga borib gapirmayapmanku zarari tegyapi xuddi shunaqa siz aytyapsiz hozir mang ana shunaqa yozisyapi mana shunaqa yozisyapti sizga nima zarar uni unaqa yozayotganinmi va psxzikamga nazar o'qmay u yozganim emas siz o'qiganingiz ta'sir qilyapti y boshqa tarafa tortmoqchi edim masalan o'sha foydali foydali savla deb yozib keyin shunaqa qilayotgan isha googleda ochadb bitta fakt topadi qiladi bo'ldi u o'zi uchun qanaqadirna shitga aylanganda masalan uni tanqid qilmoqchi bo'lsang sanga kelishadi u odam foydali ish qilyapti deydi hopman uni deydi ho'p nima qilyapti zalga chiq deyapti deydi nima deydi be deyapti deydi shakarima deyapti deydi ну вроде bu narsani sanga ota onang ham aytib turaveradida да но bizada bu narsani yomon tomoni bor siz aytgan e, fikr bo'yicha absolyutlik borda absolyutlik ya'ni man sizni yomonlasam hozir o'tirib hmm. как будто man sizni абсолютно hamma narsada yomonlayotgandian да aynan bitta narsada emas да man возможно sizni чисто kanalingizni yomonlayotgandirman ну bundan siz kattalarga salom berishni yig'ishtirmadingiz ну no, bundan siz uyigizdagilar sovchilikka borsa baribir -bar kimdir qizini berar то есть ну u просто kanalingizga qaysidir postni muhokama qilayotgan bo'lishi абсолyютlik haqida gap ketadi bizada yomonlaganda ну вот допустим agar man hozir chiqib условно kimni deylik misol uchun alimovni yomonlab chiqsam sen bilasanmi u qanaqa narsalar yaxshi narsalar yozgan deb kelishni boshlashadi да ну да и насрать manga mana shu qilgan ishi yoqmadi man shunisini yomonlayapman условно там mm любой -hmm. nozim safarini yomonlab chiqadigan bo'lsam o'zingni ju'rangku ulmaysan yomonlashga да o'zimni juram n mana uni yomon qilibdi ну типа зачем вот mana bu narsa manga конкретно yoqmadi nima uchun bu narsa mana bunaqa bo'lishi kerak как бы то есть hayot oq qora да hayot oq qora emasku там рубилниk emasku bu yaxshi bu yomon bu yaxshi bu yomon до narsa chiqadi qaysi tomonga qo'yishni bilmaydiganingiz yaxshi degan narsalar ham oradan vaqt o'tib aniqlanib qolgan ja yaxshi emasligi да потому что ну vaqt o'zgaryapti zamon o'zgaryapti zamon o'zgaryapti bu qaysi ma'nodaki har bitta aytilgan gap har bitta aytilgan narsa qilingan ish makon zamonda to'g'rimi makon o'zgarsa ham zamon o'zgarsa ham uni konteksti o'zgardi ужe uni konteksti o'zgardi уже уже все haqiqatdan o'zgarishni boshlaysiz да man misol uchun ikki ming nechinchi yildagidir konsertda aytganman u man buni hali o'zimni o'zim ustimdan kulib projarka qilib yozishim ham kerak edi qaranglar уже jimdi navbatlar yo'qolib ketdi manga avtosalondan telefon qilishyapti и действительно bo'ldi shu narsa действительно manga avtosalondan telefon bo'ldi moshnangizni olib keting deb u paytda hamma просто так очередь yozib qo'yadigan paytlar edi navbat kelsa kimgadir berib yuboraman deb по приколу mana ham очередьa yozilgandim manga avtosalondan telefon bo'ldi mashinangizni olib keting deb и man мягко говоря удивился як и bu haqida stenapda aytganman и hozir o'sha кусокni ko'rsangiz to'rt yil besh yil oldin bo'lgan выступление u та olib hozir qo'yib yuborsangiz daxshat boshlanadida вот есть такой mirshakar да то есть bor bu narsa o'sha zamonda o'sha makonda bo'layotgan narsa и все как бы и hozir manshu gaplashayotgan narsalarimizni oltmishga kirganda bolangiz bilan ko'rsangiz я уверен ancha narsasidan siz tongan bo'lasiz ancha aytilayotgan pozitsiya ancha aytilayotgan gaplar ancha aytilayotgan narsadan siz tonishga harakat qilasiz alshakar aka man ikki ming o'n oltinchi yilda televizorga chiqib biz o'zbekiston yoshlari yorqin kelajak uchun kurashishimiz kerak nodir biz oshirishimiz kerak intervy berganman man intervyu berganman shunaqa этом ничего плохого потому что ishonganmisiz да ну вот kamolotni faol nimalaridan bo'lgan buni hech qanaqa yomon joyi yo'q biz bilgandik biz kutgandik degan qiz ham yuz foiz ishongan ko'zlarida ishonch bor edi buni bunda u qizni ayblash qanchalik to'g'ri bunda u qizni o'zini ayblash qanchalik shu bilan birga bunaqa yoshlarni жертва sifatida ham ko'rish qanaqa to'g'ri да не bu bizda o'sha резулlьтат bilan gaplashyapmiz да <laughs> <laughs> bizе bilan gaplashyapmiz jarayon bilan emas shuning uchun bu bu og'irroq holat ya'ni shunchaki qarab san mana shunaqa degansan нет san oldin surishtir nima uchun san problemani chuqurroq o'rganish kerak ну типа mana moshinangizni kimdir olib ketdida qaytarib olib kelsa urilgan san moshinamni urib kelding deyishingiz mumkin a по fakу unga kelib urilgan bo'lishlari ham mumkin да bilib bo'lmaydiu uni shuning uchun

man shunaqa qilsam mana shunaqa foyda topaman deyotgan odam ikkita har xil odam endi u narsaga o'zi ishonmasdan noto'g'riligini yoki to'g'riligini bilib bilmay просто foyda uchun foya ball olaman zulfiyani olaman yoki boshqa narsai olaman deb bu har xil odamleki да д boshqa kimdir maqtab nimadir degan bo'lsa qachonlardir birdan heytga o'tish kerak emas bu nimaga unaqa deganligiga e'tibor berish kerak ну типа maqtaganda ham прям абсолют maqtash qanaqa misol uchun chiqib olib quvonch zo'r bola deb yozsam ну хорошо quvonch zo'r bo'ladi вот ertaga quvonch nimadir bo'ladigan bo'lsa jinoyat va jazo sizni ke yomonlasa zo'r bola degandinku aytadi man aytganim prosta mani salom berdi kutib oldi liftdi olib chiqdi o'shani aytandim 2020. u qizni zo'rlagani emas Men manerdда ikki ming yigirmauchinchi yilgi yettinchi oktyabra u yaxshi bola undan oyog'iga man javob bermayman не не н o'sha kuni ertalab дa yomon bola emas edi kun tugamadi hali да o'sha kuni ertalab yomon bola emas edi keyin xudo biladi nima bo'ldi u bilanc man masalan o'zimda kanalimda nimadir pozitiv narsa yozishda ham sal cho'chib qolganman qaysi ma'noda to'g'risida masalan man kiraman qanaqadir tashkilot o'tkazgan tenderini ko'ramanda shu yerda kommentariyalar berib ketihgan bo'ladi komissiya yozgan bo'ladi mana bu yerda deydi mana bunaqa xato qilishgan buni qaytadan o'tkazish kerak deydi и qaytadan o'tkazadi ham rostdanda i man ko'rib chiqamanda ich ichimdan yana chuqurroq qarayman to'xtab boshqachachunki hozir yozib qo'ysam buni aslida mana bunaqa joylar bo'lgan bo'lsach o'yin qilgan bo'lsachi bo'ladi deb qidiraman и o'yin umuman принципе ko'rmaganmda keyin yozaman и то manga boshlandi ha sizda ham nima qilishdi нет bu bosim qilishdi g'azna ham уже nima bo'lib <laughs> taklifdan ta taklifdan ta kelib chiqadigan talab ya'ni siz boshidan uh, agarda obyektiv narsalar haqida yana то есть qaysidir momentlar haqida qanaqa hal bo'lganini yoki <yöke>, qanaqadir momentlarni berib borgan bo'lsangiz auitoriya bu narsaga ko'nikkan bo'ladi sizni auditoriyangizda zapros бoр именно siz tomonidan qanaqadiр разоблачениеga lekin to'g'ri to'g'ri aytyapsizda вот bu qanaqadir tendensiya demak kanalingizda borki да да unaqa narsa kam chiqarganman ikkita uchta chiqarganmanda o'zi е yaxshi tomonini chiqarish даже вот mana bu narsani ko'rib qayta ko'rib chiqib mana bunaqa xulosaga kelishibdi degan narsani berib borilishini o'zi ham и bu chunki siz hozir birdan berganingizda auditoriyangiz a unaqa narsa olmagan uning uchun подписаться qilmagan faqat negativ bo'lib turganda и такой позиti paydo bo'lyapti ничего себе ukajonsan nima nima pozitiv kerak bo'lsa mana qancha kanal bor o'shanga o'taman san nimaga unday buzilib ketyapsan ukajon pozitiv kerak bo'layotganlar уже chiqib ketib bo'lgan ну как бы не изначально shunaqa taklif bo'lganini hisobiga keiqa tushunarli

rostdan ham man asosan разоение shunga o'xshagan narsalar yozganmanda там ular manga keyin izoh beradi yana javob beraman mana shunaqa narsalar temalar bo'lgan lekin mana bunaqa narsani ikkita uchta post qilganmanda позитивный ну вот siz gapirdingiz hozir xafa bo'lish yo'q haqida xafa bo'lish yo'q kelyaptida розыгрыш qilyapti sizga розыгрыш qilyapti kutilmaganda ofisingizga misol uchun условно mani ofisimga bostirib kirishyaptida onamni olib kelishyapti gullar berishyapti bir narsa ko'z yoshlar bu mening onam qo'shiq qilishyaptida и man ta'sirlanganimdan syomka qilib oxirida no, kelib xafa bo'lish yo'q roзzыгрiшh edi deyishyapti ну siz muxlisisiz sizga yoqadimi bunaqa vipusk yo'q да потому что изначало unaqa emas edi bu ko'rsatuv изначально bu mani haqida emas edi изначаьо bu трогательный narsa emas edi да ну xuddi shu narsani shundoq olib boshqa ko'rsatuv doirasida bersa дa zo'r son shunig uchun kanalingizni konteksт изначально xafa bo'lishni yo'q ko'raman deb ochgan vaqtim man уже bilaman qanaqa да siz oxirigacha kutasiz скорее всего hozir nimadir bo'ladi bunga скорее всего bo'ladi да нет otalar so'zini qo'yib yuborsa qa mano'ychunki siz qanaqadir предвкушение bilan kelgansizku qanaqadir устанвка bilan keliz bo'ldi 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 tushundim кстати otalar so'zida qol nimadedi setkom haqida bir savol bor edida manda so'raganimda atrofdagi odamlardan shakar a bian podkast qilmoqchimi desa sitkom haqida so'raylardidi negadir bir shakardan sitkom haqida so'raylardi хорошо sitkom nima o'zi komediya комедиaa seriallar qisqartirilgan sen ko'rmaydigan o'zbekcha sitkom bo'lganmi yoki bo'lishi birinchi savol bo'lganmi o'zi bizna bo'lgan конечно boshqa savol man bilaman ularni Ya o'ylan qil y bo'lgan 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 siaso kdia sitkomlar bo'lgan o'zbekcha sitkomlar bo'lgan Men aniq biladiganim ayub shohibiddinov manimcha olganlar artist degan artistmidi adashmasam shunaqa edi talaba bo'lgan bo'lgan ko'p oddiy komediyadan nima farqi bor uni qanun bor Нет, ситком жанр пойдет больше. Ситком уже прям жанр на то, что -а, хочет берет гендерный геном Ситуационная комедия. Хоп, ситуационная комедия у любой джойда больше. Мукун. Ситком, ситуационная комедия со э, Стендап монологи сделаем больше, мы ситуационная комедия, ситуационная комедия, любой комедийный кино делаем больше, мы хайоты сделаем больше, мы ситуационная комедия, mm -hmm. м -м, ситуационная комедия, условно говоря, с кельдис да важнейший, что шуги кигенцы с кастом чем леда, хамя узги карат qiz oldiga chiqib chiqyossidi и вот ustingizga kaptar cthiqib ketdi и вот дальше разберись с этой ситуацией к бвоте ситуации и смешно ulfatlari filmida yo'qmi unaqa итуа yo'q men aytayotgan narsa bu hozir bular aytayotgan narsa bu ko'proq именno serial janridagi narsa o'zbekcha frans bo'lishi mumkin o'zbekcha qanaqa u qaynoasi qaynonasi kelinni zo'rladi yomonladi shoshmay turda bir qiziq gap qolgan masalan o'zbekcha frans haqida biz o'ylab post ham yozgana qiziqib o'zbekcha frends masalan bo'lishi mumkin mas chunki bizda hech kim ko'rishni xohlamaydi типа yigit va qizlar bitt xonda o'tirib nima qilayotgan yo'q sizlar noto'g'ri tushunyapsizlar buni sizlar mana опять так o'zinglarni qanaqadir ожидания bilan рассужать qilyapsizlarda bu temada o'zbekcha fрендs deganda nima o'zbekcha frends deganda do'stlar to'g'rimi bu обязательно amerikadagi o'sha uh, qizlar bilan uh, qanaqadir kvartirada yoki kafeda divanda emas amerikada shunaqa o'zbekchada boshqacha o'zbekchada скорее всего u qanaqadir choyxona скорее всего qanaqadir qizlarni gapi и u bolalar bilan u qizlarni boshqa qayerdadir qayerdadir bo'ladigan взаимоотношеari там o'qishda boshqa joyda bo'lishi mumkin то есть bu o'zbekcha frends bo'ladi a buni sizni miyangizdagi qoliplarga tushmayotgani sizga buni bachkana yoki qanaqadir noodatiy g'alati qilib ko'rsatyapti но no, no. agarda взять чисто uni qoidalari bo'yicha olsa man o'zbekistonda amerika amerikani traditsiyalariga qurilgan friends bersam u популярный bo'lmaydi qanaqadir чисто o'sha narsalarni ko'rib katta bo'lgan прослойкаga qiziq bo'lishi mumkin скорее всего boshqa olmayman man uni естествено ikkita seriyadan keyin boshqa olmayman потому что это не выгоно Это невыгодно, но и опасно. Не, в чем опасность? Ну, вот там для Гер. Да не. Не, не, не. В чем опасность? Опасность не такая большая. Просто невыгодно. Просто невыгодно. А буш как бы, ну, телевидение, все такое. Как-то полезли на двое политики ленники, упул олнишки, как бы просто учили ехали подкаскали в Москву и ты кита? И просто вот. siz kutgan narsa bo'lmagani uchungina uni bizarda unaqa narsa qilib bo'lmaydi degani emas bizda boshqacharoq и не только biz bo'lganimiz uchun xuddi shunaqa friends madagaskar ham boshqacha chiqqan bo'lardi xuddi shunaqa friends bangladesh ham boshqacha chiqqan bo'lardi то есть hamma joyni bor friends deganda faqat amerikadagi janr tushunish kerak emas да да теория большого взрыва universitetda да bu наоборот bu как раз так bizada ham xuddi shunaqa bo'lishi mumkin потому что u yoqda yoshlarni hayotimasd именно studentlarga bog'langani uchun академический qanaqadir открас bo'lgani uchun aакадемический окрас академический qonun qoidalar butun dunyoda как будто б bir biriga o'xshaydi как будто бы bir xil u o'shanaqa chiqishi mumkin edi lekin frend нет red bu чисто суо кtр haqidagi narsa u unaqa chiqmaydi manimcha baribir ну do'stlariniz bilan yig'ilib bolaligigizda qachon pitsa yelgansizlar sizlar mayli bizani pokoleniya man pitsani cerepashka linzada ko'rganman man pitsani toshkentga kelgandan keyin eshitib boshladim bu man man toshkent rivojlangan shahar ekan dedim toshkentga pitsa mendan keyin kelgan daniya masalan aka deb salomlashadi man bilan да man pitsani уверенны g'arib desam bo'ladi

bu faqat talabalarga qiziq bo'ladi hmm. chunki uh, institutga kirmagan xohlagan odam откловтя qiladi shuning uchun ah, olar ko'p da ular juda ham ko'p hmm. institutni oldimi man обязательно bularni qaysidir o'qishga kirmagan ikkita sinfdoshini ham qo'shishim kerak чисто u auditoriyani ham yo'qotmaslik uchun или aspiranturani oldinmi tayyor tur sani ikki yuzta odam ko'radi chunki mingta aspirant bo'lsa 800 yuztasi fan bilan <laughs> rostdan band ikkitasi nimadir ko'rishga vaqti bor или xuddi shunaqa agar ishxona oladigan <laughs> bo'lsam togda qanaqa ishxona aytishniklar oladigan bo'lsa ну понятное дело zavodda ishlaganlarga ular qiziq bo'lmasligi mumkin то ест hammasi baribir bir birini chegaralashga to'g'ri keladi auditoriyani shuning uchun nima olinadi a давай choyxonani olamiz choyxonaga kelmaydigan bitta bo'ladi ichida keyin ko'tarilib ketgan bo'ladi ichida bitta ko'tarilmay qolgani bo'ladi ko'tarilmay qolgani bo'ladi ichida bitta и e, o'shalardan bitta qiz bo'ladi ular sevgan hammasi da o'shani instagramni kuzatib o'tirishadi и e, qaysidir seriyada kelib u eri bilan ajrashadida bittasini hmm. ustidan prikol qilishni boshlashadi shans bor и e, keyin ichidan bitta qaysi biridir kechqurun magazinni oldida boshqalar bilan kola ichib o'tiradi chunk bu ham огромный kasa buni ham buni ha yo'qotib qo'yish kerak emashamaham hoyxonagaema borm choyxonaga choyxonaga puli borib boradi qolganlar skameyka qo'yib narda o'ynaydi да да основной ko'radigan auditoriya o'sha chunki ularni vaqti bor ko'rishga shuning uchun hozir ishxona haqida qilingan videoni serialni qo'ysangiz ishxonada ishlaydiganlarga faqat qiziq bo'ladi ular vaqti bor paytda ko'radi qolganlarni vaqti bemalol har doim o'shaning uchun еспошадная analitika o'zbekcha sitcom setcom sitcomnima ekan deman просто podkast aqlliroq tuyulish uchun да а uchun aytdim да даo'sha ko'radiganlar ториo'stlikmi do'stlar ular ham maqtanadi friends ko'rgani bilan keyin tgama bir biriga maqtanadi misol uchun mana riki morti bor yoki mana igra lmar olaylik просто bu ham o'sha sizniкuchun yo bular igra kalmar haqida bir shakar ko'rish kerak misol uchun man nima qanaqa edi anavi serial иr пreстол игра престол igra престол man вообще ko'rmaganman misol man hamma hayp tugagandan keyin ko'rganman igra кaльmаrid ham hayp tugagandan keyin ko'rganman hayp payti ko'rolmayman hech narsani nimgadir spoler eshitb oli kim ko'radi anna karenindan o'qiganmisiz ha haypdan keyinmi

ani o'zbekiston haqida olinishni tasavvur qilasizmi shunaqa shou o'zbekiston haqida pryam har bitta viloyatidan odam olib ularni ustida да запросто запросто можно chunki birinchidan o'zbekiston haqida olinib har bitta viloyatdan olinadigan bo'lsa eng katta kulgiga olinayotgani chet eldan kelgan migrantlar bo'ladigan bo'lsa qo'rqadigan joyi yo'q san qanaqa qilib rossiya haqida serial qilyapsanda и sani eng kulgili personajlaring migrantlar va bu noto'g'rimi конечно noto'g'ri конечно noto'g'ri ну как так и бубер. bir ikkinchidan ularga xeyt bo'lmaganmi yo'q e ulartildan she... heyt bo'lmaganmi yoki Chelyabinsk Chelyabinsk zavod ularni yeah. necha marta sudga bergan tojiklarni nimasi bor-ku? tojikistonliklarni o'sha yerdagi preдstaviteльствоs bilan да jamshud jamshud bor kechirim so'ragan ko'rishi ular bilan faqatgina Mikhail глустяn unchalik hisoblashmagan ular bilan chunki uni o'zini yo'q hisoblashmagan deyish noto'g'ri потому что ular ignor qilgan qaysidir ma'noda Yo'q, ignor qilgan потому что u aktyor и bu yerda serial telekanalni yuristlari boshqalar shug'ullanadi bu bilan

bizani haqorat qilyapti dedi xohlasang haqorat qilmaydigan qilib qil ну hamma tushuntiribdi qanaqa qilinadi haqorat qilmaydigan qilib и вот и все как бы и бu yrda международные отношения по национальномуmillik да milliylik hozir masalan o'zimiz maя художник я так вижу deb turibdi хорошо я художник ты художник ты так видишь но san rasmingda mani chizgansanda и mani yonimda mana bu narsani chizib qo'ygansan manga bu yoqmayapti man sudga berishga haqqim bor bu rasmiy deyishim mumkin albata ну no, siz хuдojniksiz siz shunaqa chizdinizda ну nimaga no, siz mani yuzim bilan mana bunaqa chizib qo'ydingiz bu narsani no, ну молодец siz shunaqa ko'ryapsiz ну no, chizib balo bormi bu bu ham milliy adovat adawad... qo'zg'atishga ham kirib ketishi mumkin biz tushungan darajada katta bo'lmasligi mumkin lekin kirib ketadida masalan tojik deganda yoki o'rta osiyolik deganda mana shunaqa odam odamlarni miyasiga singib ketadi и singib ketgan hama ravshan jamshud deb qo'yadi nachalni deb qo'yadi типа mana bunaqa oqibatlar borda uni buni отдельно olganda misol uchun manga tegib ketgan bo'larmidi bu adam, getide. hmm. narsa чисто как umorist sifatida yo'q chunki ular shunaqa ko'rishyapti bu atrofda ro'y berayotgan holat bo'lishi mumkin понятное дело ming marta bo'rttirilgan но no, тем не менее и migrantlar ularni hayotidagi judayam muhim bir qism va bu bo'lishi kerakmi serialda ну no, как будто бы ha как будто бы to'g'ri lekin boshqa tomondan millat tarafdan olib qaraydigan bo'lsa butun boshli boshqa davlat tomonidan olib qarasa bu uh, man yeah. um, uh, ham bunga qarshi kurashgan bo'lardim chunki millat o'zini o'sib kelayotgan avlod boshqalar и o'zini reputatsiyasi uchun u kurashishi kerak bo'ladi чтобы ertaga butun xalq haqida shunaqa fikr tasavvur paydo bo'lmasligi uchun lekin u yoqda hamma emasmi emasmidma hech qaysi personaji aqllamas edi boshqa emas edi u qoida tariqasida qilingan narsa emasmi да lekin faqat bular по национальному признаку edi qolganiga hech kim hech narsa demaydi qolganlari просто подросток подросток любой joyda поdrostok ikkita gey haqida ну как бы ular ham xafa bo'lib ular ham chiqishi mumkin edi chunki прослойка абсолютно огромная тоже и yana nima bor но по национальному признаку bu прям вот больная точка judayam больная точка по национальному признаку и тем более begona tomon o'zini millatini ustidan emas al да o'ziniki bo'lsa o'ziniki bilan o'ziniki там tortishib qanaqadir argumentatsiya qilib o'zini mamlakati nima qiladi boshqa millat bilan bo'lsa e hozir hey, masalan o'zimizda ham deylik viloyatlar o'rtasida shunaqa kino olaman desada masalan deylik qashqadaryolik toshkentlik sirdaryolik o'rtasida olaman deb qolsa agar yюморисtiчсkи har bitta viloyat o'zi uchun viloyatdan viloyatga kelgan haqida bu ham qaysidir ma'noda nормальный xeytga uchrab ketib qoladi chunki уже mahalliychilik boshlanib ketib qoladi ну опять bu juda yam subъективный narsa qanaqa qilinishiga juda ko'rinishda bh erk bitta qo'qonlik butun serialdan olidi faqat nima deydi oki ahmoql yoki nimadir ish qilib yuradi oi srialdanoli boshqa narsasi ham ochiladimi uni нет насколько man o'zimni ko'ra olaman bu narsa misol uchun buxoro shevasi haqida juda judam ko'p hazil qilishadi ko'rgan bo'lsanglar kerak ko'p joyda buxoro shevasi и ko'pincha mani jahlim chiqadi nimaga san artist sifatida просто buxoro shevasi haqida hazil qilyapsanmi будь добр ozgina изуchi ozginagina просто ibihay ibihay bilan buxorocha bo'lib qolmaydi navoiy bo'lib qolishi ham mumkin не не aytmoqchi bo'lganim bunaqa darajada bunaqa primitiv darajada parodiya qilish uchun yumorist bo'lish shart emas oddiy taksist taksistdan qaysidir buxorolikni qachondir qayergachadir olib borib qo'ygan bo'lsa bunaqa parodiya qila oladi ну nimaga san buni manga san'at deb beryapsan nima uchun bu san'at namunasi bo'lishi kerak nima uchun man buni nima uchun bu xalq e'tiboriga loyiq deb hisoblayapsan грубо ну boshqa tomondan действительно talantli odamlar bor mana nido degan she'rni nechtadir shevada aytilgani chiqib ketganda audio eshitganmisizlar yo'qmi hayqiraman tog'lar bagridan ну qayerdadir qidirib ko'ringlar internetda bor bu mana audio eshitmaganman buni и в общем o'sha she'rda buxoro shevasi haqiqatdan judayam zo'r o'xshatilgan man mazza qilganman mazza qilganman mazza qilib kulganma потому что вот пря har bitta shevada har bitta shevada и unda pryam ishlangani bilinadi unda прям siz o'zingizni haqoratlangan his qilmaysiz sizni shunchalik o'rganganidan mazza qilasizda shunchalik bilganidan man nimaga ham million qilganmidi qarshi agar o'zbekistonni poytaxti bo'lganda deb qilishganku qarshi agar o'zbekistonni poytaxti bo'lganda deyishadi toshkentdan ishlagani keladi qarshiga keyin <imitation> aytadi shunda deydi toshkent markazmi desa yo'q deydi qara deydi masalan qarshi man o'zim qarshidanmanda qarshi deydi o'zbekistonni o'ttasi deydi a toshkent o'zbekistonni giddida deydida de. man masalan jahlim chiqmayaptida m rosa shunaqa gaplar borda bizada detal bor detal bor sizchichiqi <laughs> o'ynagan siz o'zingiz taniyapsiz bu narsada и вот bu boshqa uh, e, sabab bor boshqa sabab bor uh, bu yosh masalasi misol uchun o'zbekiston yosh davlat hmm. yosh davlat davlatи e, va o'z tarix nuqtai nazaridan olib qarasa o'ttiz o'ttiznechi yil bu juda yam katta muddat emasda biza hali yosh bolamiz xalq sifatida и вот bu ko'rinishda qaysidir vaziyatlarda bizaga nimadir yoqmasa har narsha qilishimiz aniq ну понятное дело undan ham yomonlarini ko'rmaganmiz demoqchisizda ну типане mana misol uchun hozir sizga qarab ahvolingni qara desa sizga unchalik qattiq ta'sir qilmaydi chem besh yoshli sizga qarab ahvolingga qara degandan ko'ra chunki besh yoshda ahvolingga qarabdib прям yig'latish mumkin bo'ladi gapirish taio'lad ну да потому что u paytda более ta'sirchanroq bo'ladi вот o'shanaqa yoshda а davlat sifatida xalq shuning uchun qaysidir kamchiliklarga ko'rsatish sani o'zingda ham mana bunaqa aybing bor edi хорошо mana buni aytyanman как бы novbat bilan mana san mana bunaqa qilasan <laughs> desa ну san ham mana bunaqa qilasanku <laughs> да bu o'tadigan moment bu qanchadir momentdan keyin o'tadi san mana bunaqa qilyapsan desa rostdan ham yoki nimaga san bu fikrdasan deb gaplashadigan darajaga kelamiz qachondir ну пока так пока имеем то что имеем bu masalan nima bilan bog'liq bo'lishi mumkin masalan chuqur agar agarj chuqur ketib qoladigan bo'lsa masalan sovet ittifoqi boshqa narsalardagi olib borgan propagandasiga ham bog'liq bo'lishi mumkin sovet ittifoqi mana bunaqa qildi desa aqsh esa mana bunaqa qildi naq bular esa <manyika> mana bunaqa qildi deb нет на самом деле unchalik chuqur ham emas bu narsa mana nima uchun mana biza mustaqil bo'lganimizdan keyin понятное дело bir birimiz bilan solishtirishni boshladik o'zimizni amerika bilan emas ha atrofdagilar bilan amerika bilan emas qolgan o'n beshta mamlakat qolgan o'n beshta mamlakat bilan и bizada xuddi xohlagan yosh davlatda bo'ladiganday planlar bor edi ambitsiyalar bor edi shiorlar bor edi xohlagan yangi tuzilgan davlatda bu narsa bo'ladi va o'sha narsa biz bu to'g'ri b ruhiyat bo'lishi kerak edi va o'sha ruhiyatda hali davom etyapmiz biza bizar hali осознавать qilib bo'ldi все biza alohida mustaqil крепкий oyoqda turgan xalqmiz endi давайте o'zimiz bilan shug'ullanaylik degan joyiga hali o'zimiz kelmadik biz chunki o'shaning uchun bu xuddi yosh bolaga aybini aytganday ta'sir qiladi uni uni baland binosi bor bizada osmon musaffo mani dadam supermen mani uyimda samolyotim bor shunga o'xshagan temadaa qiziq san nima so'ramoqchi eding intervyu yo'q men nimani so'ramoqchi edim hamma tagi borlar <laughs> bilan <laughs> ham gaplashib qolganimda har bittasini kimligini aytmayman ed bor nima chaqiropman xolaga такой bugun bir hafta playstation o'ynamaysan playstatsion o'ynamaysiz случа hammasini o'zi o'ziciq maktabda nima qiladiku qaysingi qilding deydi hozir hammasini bittada urishni boshlayman deydiku ikkinchisini urishni boshlayotgan vaqt o'zi yo kimdir aytadi yo o'zi chiqib aytadi скоrе всего kimdir aytadi скорее всего kimdir aytadiaytdi jonga tegdi intellektual yumorga nima qiladigan masalan chiqib men просто oddiy hazil qilsam ham unda nima deydi dastoeskiylar yuksak siyosat jamiyat probleмаlari bo'lsa prosta bitta история aytib berayotgan bo'lsam ham chiqib turadi keyin bu hazilimni intellekul emas deydi bu hazilimni saviyasi deydi bu hazilni bachkana deydi deyapti lekin muxlislar atrofdagi odamlar intellektual hazil o'zi nima mahazi men bilmayman ikkita uchta hazil masalan intellektual hazil har doim dostoeskiy haqida bo'lishi kerakmi muammo haqida bo'lishi kerakmi siyosat haqida bo'lishi kerakmi shunda tipa shunaqa temalarda hazil qilayotganlar intellektual hazil a million bilan dizayn intellektual hazil emasi Ya million dn любой narsa intellektual hazil prosto intellektuallik darajasi bor hammasi o'ylab topiladiku да intellektuallik darajasi bor I, как бы bu narsada kimnidir ayblash Ya bu ham juda subyektiv Da, da, da. I, boshqa tomondan ularni ham tushunsa bo'ladi Men bilmadim u любой komik aytgan bo'lishi mumkin bu narsani вот hozirgi haymaylarda yoki sahna standup klubda chiqadigan xohlagan komik bu narsani aytishi mumkin скорее всего agar men ularni bu o'rnida bo'lsam ham man bu narsadan shikoyat qilgan bo'lardim. nima uchun tushuntiraman chunki hay maylini auditoriya bazasi bu непосредственно bizani ikkita uchta odamni qilgan ijodi asosida yig'ilgan auditoriya и u ikkita uchta odamni auditoriyasi определенный narsa olib o'rgangan va san begona auditoriyaga o'zingni haziling bilan kiryapsanmi tayyor tur yuzingni qattiqroq qilib ba'zi narsalarga chidashga пока o'zingni auditoriyang yo'qmi ну tayyor auditoriyaga kiryapsanmi грубо говоря sani san bo'lganing uchun emas sani kimlar bilandir birga bo'lganing uchun ko'rishyaptimi hali demak sen tayyor turishing kerak u auditoriyadan sanga qanaqadir претензияlar bo'ladi bu normal holat bu qo'rqinchli holat emas bu bu qanaqa bu har safar siz ozgina ozgina o'zizga auditoriya yig'ib borasiz va qachondir sizda xuddi bizada yig'ilgandek o'zingizni faqat sizkl sizni ijodingizni yaxshi ko'radigan auditoriyangiz bo'ladi bu bu put bundan o'tish kerak bunga жалоба qilish emas biz ham xuddi shunaqa по крупинка по крупинка bitta bitta odam bilan bitta odam bilan yig'ilgan auditoriya bu и e bu auditoriyani bizaga nisbatan qanaqadir запросlari bo'lishi tabiiy e i tabi. <coughs> bu narsa kimgadir qaysidir komikka yoqmayotgan bo'lishi ham tabiiy chunki siz kelyapsiz че тон qo'shiq aytishga qo'ymayapti bu auditoriya yo' <laughs> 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 sizni qaysidir jihatlaringiz <laughs> uchun qo'shilgan auditoriya boshqa qaysidir jihatlaringizni ko'rib ular yoqmaganligi uchun претензия yig'ilishni boshlashi mumkin bunday ham emasda masala o'sha hazilni o'zi strukturasida обязательно nimadir bo'lishi kerak agar ular bo'lmasa hazil intellektual hisb olinmaydi o'ylashlari a хорошо kim sanga intellektual hazil qil deb qo'yyapti mana bizada master klasslar o'tamiz master klasslar o'tamiz bolalarni yig'amiz komiklarni потому что o'zi o'sishini kutib charchadik ну <laughs> типа no, e'tibor bersa bu jarayon hmm. ancha tezlashtiradi hmm. o'sishni ancha tezlashtiradi чем o'zi qoladigandan ko'raоке no, okay. все so, кайф xursand qiladigan fakto'zi o'sishini kutishdan ko'ra organikani kutishdan ko'ra bu tezlashtiradi va u yoqda biz o'rgatamiz formulalar qanaqa hazil yoziladi temalar qanaqa tanlanadi qanaqa strukturalar bo'yicha quriladi qanaqa подавать qilish kerak hamma hamma narsani bilganimizni o'rgatamiz bu san faqat shunaqa ishlashing kerak deganimi yo'q ну biza mana bunaqa ishlaymiz degani agar xohlasang shunaqa ishla xohlamasang boshqacha ishlamoqchimisan davay boshqacha ishla hech qizig'i yo'q ну mana shunaqa ishlayotgan paytingda san keyin o'zingni boshqa yo'nalishda topyapsanmi bu ham kayf buni ham yomon joyi yo'q ну man sizlarga лопатка beromaman o'zimda ikkita qo'shiq bo'lsa bitta qo'shig'imni berib turishim mumkin lekin masalan ularga nisbatan ma'lum negativ bo'layotganligini sababi plankani ham talabni plankasini ham balandligidadir ya'ni aytmoqchi bo'lganim hozir stendap sizlar qilayotgan stendapga borayotgan odamlar shunchaki nima desam ularni darajasi ham balandroqda nisbatan deb o'ylayman ommaviy qanaqadir konsertlarga massaga borayotgan odamlarga nisbatan shunig uchun ham ular balandroq darajadagi yumor xohlaydi и manimcha intellektual degan ma'noda mana shu nazarda tutilyapti o'zi h aytganlar manimcha любой nima baribir intellekt ishlatib qilinadiku любой hazilga любой harakat ну aynan sizlarni auditoriya talab qiladigan nimani plankasi balandroq man hali ko'rmadim что auditoriya прям agar hazil rostdan kulgili bo'lsa bu yetarlicha intellektual emas deb kulmay o'tirganini тоес bu instinkt kulgili bo'lsa kuladi вот и все а ikkinchi masala san kuldirolmadingda keyin не bular mendan intellektual narsa kutyapti deb o'ylash aybni no. birovdan qidirish har doim osonroq ha ah, da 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 kulmasa kul такoy e bular такoй tushunmayapti да bularga bula. прям вот meni tushunmayapti bular bular meni tushunmayapti возможно mm но -hmm. no, san tushuntirib gapir bo'lmasam mm -hmm. bo'lmasam san tushuntirib gapir и hami boshqaga tashlab qo'yamiz да а да объективно tan olish kerak biza hozir обсуждать qilayotgan narsamiz agarda hazil boshidan yaxshi bo'lsa но mm to'qson -hmm. no, foiz holatlarda bunaqa emas to'qson foiz holatlarda hazil изначально говно просто такой gavnoyu ну mayli boshqa narsa yo'q nima nima deymiz не можно обосраться интеллектуально бля цитата нахуй да просто в чем проблема брат тоест aybni u yoqdan qidiraverish san oldin qog'oz borligiga ishonching komil bo'lmasdan ishingni boshladingmi tayyor tur orqangda puqing bilan yurishga да как бы risk bunaqa tomonini ham ko'rib qo'y да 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 ты должен быть ну не должен ты должен анализировать все это то есть не должен предвидтьне должен предвидеть hech kim предвидеть qilolmaydi u narsani lekin analiz qilishga majbursan san раз karyera qilmoqchimisan anliz qilib borishga majbursan bu nima uchun bunaqa bo'ldi bu nima uchun analiz qilayotgan jarayonda ba'zan неприятный tomonlarini ham o'ylash kerak talabga qarab hazil tayyorlaysizmi yo faqat taklif berasizmi не почему talabga qarab ham bo'ladi yo masalan deylik davlat suv narxini oshirdida и povestka borsu povestkaga nisbatanmi да и suv narxini oshirganini hamma yomonlayapti deylik но sizda информация bor что suv narxini oshirishini sababi subsidiya bu umuman keraksiz narsalarga pul ketib qoladi ya'ni bir chuqurroq mavzuligini bilyapsizda lekin boshqalar chiqyaptida odamlarga prosta davlat suv narxini oshirayotganligini ustidan kulib prikol qilyapti prosta спеля prosta там kayfiyatga o'ynab нет bunaqa narsa точно yo'q ya'ni shunchaki kayfiyat qanaqaligiga qarab o'sha eshitgisi kelayotgan narsa qulog'iga asal quyish nе baribir bu zarar так нельзя делать I... lekin uh, povestkaga qarab mana shu narsaga munosabat bildirishim kerakmi degan narsa да usiz bo'lmaydi o'rganib такой да да д u baribir bo'ladi вопрос качество man qanchalik o'rganib ulgurdim bu narsani qanchalik mm. bu narsani o'rganib ulgurdim bu boshqa masala но no, o'shanaqa narsa bo'lishi kerak chunki uh, usiz siz hayotni игнорировать qilolmaysiz полностью qanaqa qilib mana bunaqa narsalar bo'lib turgan paytda siz chiqib boshqa narsa hazil qilibsiza mana misol uchun navoiy nima demoqchi bo'lgan hamma sizdan boshqa narsani kutib hamma там xonada katta fil bor fil turibdidatoshkentda avtohaokatlar ko'paygan такой buxoroda buxoroda yo'q chunki buxoroda avariya qilgimiz kelsa biza toshkentga kelamiz тоyig'ib avaria kim keyin qaytibke Farux ko'rinmadi Toshkent ketdi avariya qilishdi. xullas shekr aka bizda bitta nima bor an'ana traditsiya bor ya'ni oxirida mehmon bizani nimamizni har bir inson qaysidir ma'noda plus degan gapimizni aytishni iltimos qilamiz yo'q yo'q deyish ham mumkin a nimaga man man aytishim mumkin sizlarga вообще man aytadigan gapim bor o'shani aytib ketishim mumkin faqat ali bir og'iz gaping men keldim ukajon ali qharovmi kim bu emas bu gap bu bu gap sizlarga emas просто ha aka sizda nima ketdi boring shubaman aytdam хорошо во все как бы и все то есть gapri bittaemasdi ну biz rustam akaga rahmat aytishimiz kerak baribir kimga o'sha chiqqan vrachedi а да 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 uzoq rozi qildik juda yam езусловно безусловно да да yo'q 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 deb keldik прям ko'rinib turguvdi aka o'zi qanchalik переживать qilayotgani bu narsa просто а давай shunaqa deyman и bu gap tarqaladi degan gapemas edida а ichidan chiqib atgan narsaпрям переживать qilgani ko'rinib turardi kai hozir ham boringlarga shukur да oxirida mana shifokorlarga rahmat desak bo'ladi да ну на самом деле har doim aytish kerak shifokorlarga rahmat chunki ich ichidan agar yomon shifokor bo'lsa o'zi tushunib turadi manga aytmayaptiyu <imitation> deb nimada oxirida aytib ketgan hazil chiqqan hozir ko'pku emasa nima deydi haftada besh kun to'qqiz soat ishlash lohlarni nimasi boshqa balo batarea dega chiqqanida shu kuni shunaqa bitta komyunity bor redditda shunga kirganimda bittasi yozib ketgan ekan alohida post sizlarga bitta murojaatim bor degan men juda uzoq kutaman degan ana shu sizlarda qana drop dro такой trener yoki qanaqa zalga boradigan odamlardan iborat dunyoda yashash ya'ni o'qituvchilar shifokorlar yo'q <laughs> ular yerga gurilib boradiku deyapti ular yo'gq bo'ladi keyin hammasi sizlarga qoladi oshanda sizlar qanday o'zlari juda jua ko'rgim kelyapi deganda ya'ni sizlar hozir yerga uryapsizlar degan odamlarga taklif qilai san o'qituvchiman san shifokorman shifokor pul topmaysan san lohligingi bildiradi undan ko'ra bizlarga kelganda dro qilib soishlar degand <laughs> jor ogan bor bilasizlarmi jo'r ogini ha ko'raman ko'ramiz jor oganni yeah, yeah, yeah. bor uh, biza ikkinchi sivilizatsiyada yashayotganimiz haqida birinchi sivilizatsiya o'lib uh, ketgan uh, sababi ayollar <laughs> sababi ayollar chunki <çünkü gülüyor> sizlar sizlarga бездельник качhok sizlarga mana shunaqalar ko'proq yoqadi qolganlar loh sizlar uchun qolganlarga lohga qaraganday qaraysizlar va o'shalar ko'payadi borgan sari aqllilar kamayib boradishunko'paadi ko'proq baribir икрасвй manimcha deydi qachondir prosta menga o'xshaganlar piramidalarga kirib kelganda <laughs> kimdir bormi bugun oylik bo'ladimi и bu keyin ozod shukurullayev aytishi bo'yicha bu ideya bu teoriya olib kino ham qilingan ekan bu bo'yicha kino ham bor да вот простa stendap komikni bitta olgan разgoni где то uch minutlik judayam kulgili разгон ayollar tashqariga erkaklarni oldiga chiqadi nima rels ko'rganman deymanda shunaqa kinoni даbilmadim ну h bor unaqa bu nima uchun ya'ni siz aytayotgan narsa qanchalik jalb qiladigan bo'lsa да o'sha narsaga borilishi mumkin но siz instagramda o'tirib sakkiz soat ishlash to'qqiz soat ishlash lohlo uchun degan videongizni tarqatishingiz uchun qaysidir programmist ночной смеnada ham ishlayaptida kni esdan chiqarmaslik kerak да mirzkar aka katta rahmat sizlarga rahmat ketganingiz uchun alikaga ham rahmat kim bo'lsa ham ali вот все gap uchun a yo'q bitta iltimos qilishgandi iltimos <laughs> ham egasini aytmayman haymal stenapdan yoqadigan uchta ko'makki kimligini aytib ketishingizni so'rashdi uchta odam uchta odam да so'raganlar emassomasнет m n shuncha gap nima uchun aytdim qaysidir odamga emas отдельно <laughs> взятый ijod namunasiga simpatiya bo'lishi mumkin qaysidir alohida hazilga qaysidir alohida kusokka qaysidir alohida chiqishga вот да тогда да bor qaysidir odam вот mana shu top deysiz да нет наверное chunki hali unchalik ko'p vaqt bo'lmadi proyektga ну bittasini eslab qolganim mumkin sekingina yana chetga surib tashladilar savolni man taman siz amaldor bo'lishingiz kerak ооче давайте kurs nimaga jurnalistika universitetiga darsbermaysiz yo'q baribir nima nimalari borku sizda ham shart emasku shartemasku да jurnalist bo'lishim shart emas lekin man auditoriyahim hurmat qilgan holda baribir qanaqadir kompetensиam bo'lishi kerak deb o'ylayman bitta ikkita kurs o'tishingiz mumkin manimcha man shu xuddi mana shu оbтекаемость degan kursimga start bermoqchima bilasizlarmi hayot bu dengiz san u yoqda akula bo'lishing kerak обтекаемость haqida kurs bo'ladi обтекаемость akula burni degan kurs ke mayli ershekar aka rahmat sizga kattakon sizlarga rahmat o'zinglarni asranglar